Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, hurmatli xalqaro press-klub muxlislari. Xalqaro press-klub markaz saylov komissiyasi xalqaro matbuot markazidan O'zbekiston 24 telekanali, Yoshlar telekanali va O'zbekiston 24 va Yoshlar radio kanali orqali to'g'ridan-to'g'ri muloqotlarni davom ettiradi. Demak, bugun saylovga ro'parosa 15 kun vaqt qoldi. Toshkentda havo bulutli, havo yomg'irli havolar boshlandi. Bugun respublikamizni eng shimoli bo'lgan Xorazmda, Xivada men ertalab eshitdim -4 daraja sovuq, lekin O'zbekistonda saylov kampaniyasi sovugani yo'q, tobora qizib boryapti. Partiyalar o'rtasidagi raqobat, nomzodlar o'rtasidagi raqobat, bahs, kurash davom etyapti. Hafta tugayapti, demak markaz saylov komissiyasida juda ko'p voqealar bo'ldi. Saylovga tobora yaqinlashgan sayin bu voqealarning dinamikasi ham, rivoji ham, sifati ham ortib boryapti. Men bugungi mavzuni e'lon qilishdan oldin so'zni Markaz saylov komissiyasi xalqaro matbuot markazi rahbari Jaloliddin Usmonovga beraman. Jaloliddin, tobora mana 15 kun qolyapti. Ertalab bugun yana radio eshitdik. Barcha yetakchi nashrlar, internet nashrlari, blogerlar, an'anaviy televideniya, matbuot, barcha ommaviy axborot vositalarining asosiy mavzusi albatta saylov bo'layapti. Mana bu hafta ham yakunlanyapti. Markaz saylov komissiyasida qanday yangiliklar bo'ldi, qanday voqealar bo'ldi? Marhamat. Rahmat. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli spikerlar, hurmatli mehmonlar, tomoshabinlar. Xalqaro matbuot markaziga xush kelibsiz. Juda ham to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz, o'tgan hafta bu haftani boshidan beri Markaziy saylov komissiyasida juda qizg'in yig'ilishlar bo'lib o'tdi va bir narsani ta'kidlab o'tish joizki, mana shu yig'ilishlarda O'zbekistonda ilk marotaba biz O'zbekistonni xorijdagi elchixonalar bilan to'g'ridan-to'g'ri bog'landik va xorijdagi vatandoshlarimizning saylovga tayyorgarligi bo'yicha hisobotlarni eshitmoqdamiz. Xususan O'zbekiston Rossiya Federatsiyasidagi elchixonasi, Xitoy Xalq Respublikasi, Amerika Qo'shma Shtatlari, Koreya hamda Turkiya respublikalaridagi O'zbekistonni elchixonalari bilan bog'landik va fikrlarini o'rgandik. Markaziy saylov komissiyasi tomonidan saylov kampaniyasini yoritish, umuman shu jarayonlarni keng targ'ib qilish maqsadida ham mahalliy jurnalistlarni ham xorij jurnalistlarini akkreditatsiyadan o'tkazish davom etmoqda. Xususan mahalliy jurnalistlar 254-tani tashkil qildi shu paytgacha va xorijiy jurnalistlar, ommaviy axborot vositalari vakillari 85-tani tashkil qilmoqda. Xususan bu hafta Germaniya telekanalining ARD telekanali, Buyuk Britaniyaning Financial Times gazetasi va Amerika Qo'shma Shtatlarining Bloomberg axborot agentligi jurnalistlari akkreditatsiya qilindi. Majlisda Tashqi ishlar vazirligining taqdimnomasiga muvofiq mustaqil davlatlar hamdo'stligi parlamentlararo assambleyasi kuzatuvchilari missiyasining mana yuqorida to'g'ri aytildi. Bu do'stlik guruhlarining soni 28 tadan oshdi. 30 ga yaqinlashib qoldi. 28 ta. Aniqroq aytadigan bo'lsak, endi shu bilan birga faqat do'stlik guruhlari tuzish bilan cheklanib qolayotgani yo'q. Biz xalqaro parlament uyushmalari faoliyatida ham faol ishtirokimizni boshladik. Mana 3 ta eng katta tashkilot. Bu parlamentlararo ittifoq, Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotini parlament assambleyasi va mustaqil davlatlar hamdo'stligini parlamentlararo assambleyasi faoliyatida nafaqat bir oddiy kuzatuvchi sifatida borib majlislarda qatnashib kelish emas, balki O'zbekistonning nuqtai nazarini, O'zbekistonning so'zini, O'zbekistonning pozitsiyasini bildirish imkoniyatiga ega bo'ldik. Hozir o'sha xalqaro parlament uyushmalari doirasida qabul qilinadigan qarorlarda, rezolyutsiyalarda ham O'zbekistonning ishtiroki, faol ishtirokini va izini borligini ko'rishimiz mumkinda. Mana shuning uchun bundan tashqari oldin O'zbekiston Respublikasi Tashqi ishlar vazirligini parlament oldidagi hisobotlari degan narsa institutni o'zi yo'q edi. Bor edi, bu juda ham stixiyali tarzda yakam dukam ayrim chaqirsa keladi. Hozir bu narsa tizimli tus oldi, ya'ni muntazam yo'lga qo'yildi. Mana senator akalarimiz juda to'g'ri aytishdi, senat oldida yiliga 2 marta hisob. Bundan tashqari mana Ilhom Toychiyevning o'zlari Tashqi ishlar vazirligini birinchi o'rinbosari sifatida har chorakda 1 marta, ya'ni o'sha davlat dasturlarini, har yilgi davlat dasturlarini ijrosini Tashqi ishlar mahkamasi tomonidan, idorasi tomonidan amalga oshirilishi bo'yicha hisobotlarini tinglab borish amaliyoti yo'lga qo'yildi. Mana yaqindagina ham Ilhom Toychiyev parlamentga kelib, tashqi siyosatimizni borishi bo'yicha, asosiy yo'nalishlari bo'yicha hisobot berib ketdilar va deputatlarni ko'pdan ko'p savollarga javob berdilar. Ya'ni men shubhasiz shu ochiq yuz bilan aytishim mumkin, parlamentimiz tashqi siyosatimizni yurgizishni muhim bir idorasiga, muhim bir instrumentiga aylandi deb aytishim mumkin. Rahmat.
tiklanish. Sizga ham savolimiz shunday. O'zbekiston hukumati, Tashqi ishlar vazirligi O'zbekistonning tashqi siyosatini barcha ustuvor vazifalarini, rejalarini qanchalik parlament bilan bamaslahat qilyapti va o'rtalardagi munosabat raqobat muhitiga o'tayaptimi? Ba'zi bir fikrlarga, ba'zi bir rejalarga parlament o'zini fikrini, munosabatini jiddiy bildira olayaptimi? Shunaqa kayfiyat paydo bo'ldimi 3 yilda? Assalomu alaykum, hurmatli bugungi xalqaro press klub ishtirokchilari. Men avvalambor barchalaringni mana shu konsepsiya qabul qilinganligini 27 yillik munosabati bilan muborakbod etmoqchiman. Bevosita savolingizga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, ma'lumki, har bir saylovdan keyin parlamentdagi tegishli qo'mitalar siyosiy partiyalar o'rtasida o'zaro portfel sifatida bo'lib olinadi. Aynan biz hozir muhokama qilayotgan xalqaro ishlar va parlamentlararo aloqalarga mas'ul bo'lgan qo'mita bugungi kunda bizning fraksiyamizga, ya'ni O'zbekiston Milliy Tiklanish Demokratik Partiyasi fraksiyasi nazorati ostida. Birinchi navbatda biz oxirgi so'nggi 3 yilda amalga oshirilgan eng katta o'zgarishlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, xalqaro aloqalar va parlamentlararo aloqalar sohasida bu O'zbekiston Respublikasining Qonunchilik palatasi reglamenti to'g'risidagi qonunimiz 2003 yil 29 avgustda qabul qilingan bo'lsa, xalqaro aloqalar masalasida yakuniy qoidalarda bor yo'g'i birgina moddadagina aytib o'tilgan bo'lib, u ham umumiy xarakterdagi modda edi. Va shiddat bilan o'zgarayotgan tashqi siyosat masalasida biz o'zimizni qonunchilik asosimizni takomillashtirmasdan turib harakat qila olmaganligimizni anglaganimiz qoldi. Biz bevosita birinchidan boshlab ishimizni mana shu qonunchilik palatasi reglamenti to'g'risidagi qonunga tegishli o'zgartirish va qo'shimchalar kiritishdan boshlab mana bugungi kunda mana shu xalqaro ishlar va parlamentlararo aloqalar qo'mitasidagi deputatlarning tashabbusi bilan bevosita hamkorlik bo'yicha parlamentlararo guruhlar, qo'mitalar, komissiyalar yoki ishchi guruhlari hamda parlament rasmiy delegatsiyalarining ishlash tartibini ishlab chiqdik. Va bugun mana shu narsani eng katta yutuqlar sifatida baholashimiz mumkin. Ikkinchidan, Tashqi ishlar vazirligi va O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi va umuman parlament o'rtasida tashqi siyosiy masalalar bo'yicha o'zaro fikrlar almashinuvi va maslahatlashuvlar bo'ladi. Lekin hech qachon bu yerda, masalan, Tashqi ishlar vazirligi, masalan, ijro hokimiyati organi sifatida kelib, parlamentga o'zining fikrlarini o'tkazish emas, balki tashqi siyosat masalasida yakdillik, millatning manfaatlarini ta'minlash masalasida faqatgina bahamjihat ish olib borilishini men alohida qayd etib o'tmoqchiman. Mana hozir mendan oldingi nutqlar ham ta'kidlab o'tgandek, biz mana shu milliy manfaatlarni ta'minlash nuqtai nazaridan har chorakda qabul qilingan davlat dasturlari doirasida va qolaversa O'zbekiston Respublikasi prezidentining oliy darajadagi tashriflari yakunlari natijalari bo'yicha imzolangan har bitta bitimning amaldagi ijrosi bo'yicha har chorakda Tashqi ishlar vazirligining hisobotini eshitib, qaysidir masalalar agarda amalda o'z yechimini topmagan bo'lsa, biz hisob palatasining hisobotlari va o'zimizning parlament nazorati tartibida o'tkazgan o'zaro nazorat tahlil ishlarimiz faoliyatimiz yakunlari bo'yicha Tashqi ishlar vazirligiga o'zimizning tegishli taklif, fikr va mulohazalarimizni berib va mana shu taklif fikr va mulohazalarimiz inobatga olinganligi bo'yicha kelgusi Tashqi ishlar vazirligi eshituvlarida biz yana batafsil ma'lumotlarga ega bo'lyapmiz. Aynan shu kabi parlamentning Tashqi ishlar vazirligi faoliyatidan muntazam ravishda xabardorligi shaxsan men singari masalan chegaradosh hududdan saylangan deputatlarga ertaga borganimizda o'zimiz saylovchilarimizga bevosita bu sohada bo'layotgan yutuqlarni va o'zaro yaqin qo'shnichilik munosabatlarini rivojlanayotgani to'g'risida axborot berib borishimizga zamin bo'lib hisoblanyapti. Bundan tashqari yana Milliy Tiklanish Demokratik partiyasining vakili sifatida shuni alohida ta'kidlashni istardimki, biz xalqaro miqyosdagi parlamentlararo hamkorlik tashkilotlari haqida gap ketganda bevosita bizdan oldingi nutqlar ham parlamentlararo ittifoq masalasiga to'xtalib o'tdi. Shuni biz g'urur bilan ta'kidlab o'tishni xohlardikki, bugun bizning fraksiyamizning a'zosi muhtaram deputatimiz Akmal Saidov parlamentlararo ittifoq ijroiya qo'mitasi doimiy a'zolariga aylanganligini o'zi ham bugungi kunda mana o'zbek diplomatiyasida parlamentlararo diplomatiyasi mana O'zbekiston parlamentariylari ham mana shu singari nufuzli xalqaro parlamentlararo tuzilmalarda o'zbek parlamentariylari ham o'zini ovoziga ega bo'layotganidan bizni parlamentimiz ham bu borada faol tashqi siyosat olib borayotganidan dalolat berib turibdi. Rahmat. Xalq demokratik partiyasi O'zbekistonni keyingi 3 yilda erishgan tashqi siyosat sohasida erishgan yutuqlarni qanaqa baholaydi? Va ikkinchi savolga qisqa aytib o'ting. Umuman O'zbekistonning tashqi siyosatdagi iliqlik, barqarorlik va obro'sini oshishi sizlarning elektoratingizlar, o'sha ijtimoiy zaif qatlamga nima foydasi bor? Juda ham yaxshi savol berdingiz, chunki
ichki siyosat ham, tashqi siyosat ham albatta xalqimiz farovonligi uchun xizmat qilishi kerak. Yillar davomida biz boya aytganingizdek yopiq davlat bo'ldik va bu o'z-o'zidan mana shu tashqi siyosatimizdagi bu yopiqlik ichki holatimizga, xalqimizning holatiga o'zining ta'sirini ko'rsatdi. Mana oxirgi 3 yilda mana shu ochiqlik, shaffoflik, yaqin qo'shnilar bilan do'stona aloqa o'rnatilishi, umuman davlatlar sifatida, mustaqil davlat sifatida dunyoga ochilish xalqimizning ongiga ham ta'sir qildi va xalqimizning hayotiga ham ta'sir qildi. Bu bizning iqtisodimizga bo'layotgan ta'sir. Albatta biz har qanday tashqi siyosat mamlakatning manfaatlari uchun, xalq manfaati uchun xizmat qilishi kerak. Umuman tashqi siyosat deganimizda bu juda bir nozik narsani tushunishimiz kerakki, o'sha bir kema deb tasavvur qilsak, dengizda suzayotgan kema bo'lsa, turli to'siqlar, to'fonlar, har xil bir uchrashi mumkin bo'lgan qoyalardan juda bir ustalik bilan aylanib o'tishni tasavvur qilamiz. Albatta buning hammasi xalqni farovonlik uchun xizmat qilishi kerak. Endi bizni tashqi siyosatimiz Xalq demokratik partiyasi nuqtai nazaridan oladigan bo'lsak, albatta biz nimalarga erishdik? Biz albatta tashqi savdoning rivojlanishiga erishdikki, bu xalqimizni farovonligiga xizmat qiladi. Undan tashqari O'zbekistonning o'sha geosiyosiy joylashuv sifatidan transport va tranzit yo'llarining ochilishi bu ham bizning iqtisodiyotimizga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Bundan tashqari xalqimiz uchun ayniqsa muhim bo'lgani bu ilmiy gumanitar soha deb oladigan bo'lsak, bugungi kunda O'zbekistonda 100 dan ortiq oliy ta'lim muassasalari bo'lsa, ularning 17-tasida o'sha chet el oliy ta'lim muassasalari bilan sheriklik yoki filial sifatida bir o'quv jarayonlari tashkil etildi. Bu albatta xalqimiz uchun bugungi zamon talabiga javob beradigan mutaxassislarni yetkazib berishga xizmat qiladi. Bundan tashqari biz juda boy tarixga egamiz va mana shu o'zimizni asor atiqalarimizdan to'g'ri foydalansak, biz o'sha ziyorat yoki turizm sohasida ham juda katta bir o'zgarishni boya aytib o'tildi. O'sha vizasiz kirish turizm sohasini rivojlantirish uchun ham katta bir turtkini berdi deb o'ylaymiz. Bundan tashqari mintaqamizdagi xavfsizlik, bu nafaqat chegaralardagi harbiy xavfsizlik, balki bugungi kunda global muammoga aylangan o'sha narkotik deymizmi yoki turli bir ekstremistik g'oyalardan himoyalanish deymizmi yoki bo'lmasa o'sib kelayotgan avlodimizni yot bir g'oyalardan saqlash bo'ladimi, bu albatta xalqlararo xalq diplomatiyasining rivojlanishi bunga alohida bir ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Rahmat. O'zbekiston ekologik harakat sadrasiga sizga bitta savol bermoqchiman. Aniq savol, faqat javobini ham aniq kutamiz. Ilhom To'ychiyev hozir aytdilar, bu fikrga menimcha hammamiz qo'shilamiz. O'zbekiston juda murakkab ekologik muammolar qurshovida qolgan edi. Endi ochiq aytish kerak, buni yengib o'tish, bu muammoga qarshi kurashishga hatto mamlakatni qudrati, kuchi ham yetmaydigan faktorlar ham bor. Bittasi orol. Bu bir tomondan, boshqa tomondan Orol O'zbekistonning muammosi emas. Orol to'liq Markaziy Osiyo, kerak bo'lsa O'rta Osiyo mintaqasidagi, Kichik Osiyo, hatto Osiyoning muammosi darajasida global tus olib bordi. Endi dunyo muammosi deb biz unaqa joyga pafsga berilmaylik. Shu nuqtai nazardan Markaziy Osiyo davlatlarini rahbarlarini maslahat uchrashuvi O'zbekistonda ekologik muammolarni yechish uzoq va yaqin muddatlarda rejalarni belgilab olish uchun qanaqa turtki stimul bo'ldi. Rahmat, juda ham o'rinli savol berdingiz. Men to'rtta masalaga, to'rtta jihatga e'tiboringizni qaratmoqchi edim. Birinchidan, hammaga ma'lum, ekologik muammolar davlatlararo chegarasini bilmaydi. Shu nuqtai nazardan to'g'ri, Orol muammosi bu nafaqat O'zbekiston yoki Qozog'iston, Turkmanistonning muammosi, butun O'rta Osiyo muammosi, global muammoga aylangan. Mana shu sohada bu yo'nalishda davlatimiz rahbarining tashabbuslari bor va amaliy ishlari ham kam emas. Orol inqirozini bartaraf etish bo'yicha 30 yildan, salkam 30 yildan beri bosh qotiryapmiz. Lekin yechimlari mana endi hozir topildi. Birinchidan, mana shu Orol qum paydo bo'lishi, cho'lash jarayoni, bioxilmaqlikni kamayish jarayonlarini to'xtatish yo'li topildi. Yaqin orada mana shu 2 yil davomida xabarlar bor. O'zbekiston prezidenti tashabbusidan Orol mintaqasi, Orol bo'yi mintaqasi
экологик инновациялар ва технологиялар зонасыга худудге айланыш ташабусы элон кылынган. Йол халитасы ям иштеп чыгылган. Хазы амали иштер кетип атты. Мисалга көпчүлүктүн хабары бар 4461000 гектар майданга саксау уруктары жайылган. 1.1 миллион гектар худудунда акарыктар тартылган. Мына ушу акарыктарга мына ушу жарый ийден башлап саксау ва башка тузга чыдамлы өсүмдүктөрдүн көчөттөрү экилмекте. Мына ушу минтакада президенттин хузурунда инновацион маркезы хам ташкил кылынган ва өз фаалиятын башлады. Бизни Өзбекстан дипломатиясына ва керек болсо бүтүн Орта Азия дипломатиясына катты ютугу бу Арал бойундагы аһалдын хавфсиздиги боюнча көпчүлүктүн шериктик траст фонду ташкил кылынды ва вахаланки мына ушу фондду биринчи тандоо натыйжасында 2 катта лайыха амалга ашырылмакта. Bu fondga bir nechta mamlakatlar o'z hissasini qo'shgan, yana qator mamlakatlar o'z hissasini qo'shmoqda. Bu albatta katta yutuq. Undan tashqari Shanghai hamkorlik tashkilotining oxirgi sammitida prezidentimiz yashil belbog'ni barpo etish tashabbusidan chiqqan. Buni markazda ekologik toza suv tejovchi, resurs tejovchi texnologiyalar Albatta, mana shu yo'nalishda yashil iqtisodiyotni rivojlantirish, butun mintaqa bo'yicha rivojlantirish masalasi bizga katta-katta yutuq hisoblanadi. Va yana birinchi qatga qaratmoqchiman, bu amaliy natijalardan biri. Oxirgi 2 yilda Markaziy Osiyo mintaqaviy ekologik markaz tomonidan biz ham shu markazni tashkil qilganmiz. Ashxobodda va Toshkentda 2 marotaba Markaziy Osiyo xalqaro ekologik forumi o'tkazilgan. Mana shu forumlarning yangi jihatlaridan biri birinchi ilk bor mana shu mintaqaviy forumda ham tashqi ishlar vazirliklari xodimlari ham bizning parlamentariyalarimiz ishtirok etgan holda o'zlarini tashabbuslarini o'rtaga tashlagan, konsepsiyalarini ishlab chiqqan va rejalarini hamkorlikda amalga oshiramiz deb xulosa qildim. Rahmat. Ilhom To'ychiyevich, yana sizga yuzlanamiz. Ikkita muhim savolim bor sizga. Va so'zingiz davomida bizga yana qiziq, chunki siz O'zbekiston Amerika Qo'shma Shtatlaridagi va boshqa bir nechta mamlakatlarda elchi bo'lib ishlagansiz. Keling, o'shanaqa qiziq ma'lumotlardan ham aytsangiz, yashirmasangiz degan fikrdamiz. Oxirgi yillarda O'zbekiston tashqi siyosati haqida xalqaro nashrlar juda ko'p yozayapti. Men bittasini misol keltiraman. Mashhur nashrlardan biri Stratford Worldview saytida O'zbekiston izolyatsiyadan chiqmoqda yoki ya'ni izolyatsionizm tizimi barham topayapti degan maqola chiqdi. Va bunaqa maqolalar deyarli har kuni chiqayapti. Sizga savol, O'zbekiston qanchalik chiqayapti izolyatsiyadan? Haqiqatan bu fikrlar rostmi? Va ikkinchisi, albatta O'zbekistonni yirik mamlakatlar, Amerika Qo'shma Shtatlari, Rossiya, Xitoy bilan munosabatlari odamlarga qiziq, jamoatchiligimizga qiziq. Bu borada biz tashqi siyosatda qaysi vazifalarni ustuvor deb biləmiz. Marhamat. Rahmat avalan bor. Savol juda ham muhim. Albatta biz mana hozir aytdingiz, O'zbekiston keyingi 3 yillik davomida, 3 yil davomida mana shu bizni davlatimiz rahbari siyosatlari tufayli izolyatsiyadan chiqdimi, chiqyaptimi degan savollar juda ko'p haqiqatda ham. Lekin men sizga to'la aytishim mumkin, shuni guvohi bo'lgan odam sifatida O'zbekiston mutlaqo to'la chiqdi bu izolyatsiyadan. Chiqdi. Boshqa xavotir qolmadi. Hech qanday xavotir yo'q. Yana bitta masalan shu juda tajribali siyosatchilarning, ekspertlarning fikrini aytadigan bo'lsam, bu bizning bahoyimiz emas, mana ekspertlarning bahosi. Mana shu Markaziy Osiyodagi olib borgan siyosatlarga baho berib, mana shu jahon ekspertlari shunday deyaptiki, mana shu O'zbekiston prezidentini ochiq, do'stona va konstruktiv siyosati tufayli bugungi kunda Markaziy Osiyoda mutlaqo sog'lom siyosiy iqlim paydo bo'ldi. Do'stona vaziyat paydo bo'ldi va
ana shu markaziy Osiyo davlatlarini bir-birimizdan har tomonlama manfaatli aloqalar uchun juda katta qulay sharoit yaratildi deb mana shu jahon ekspertlari hammasi baho beryapti. Bu juda ko'p, masalan, AQShdagi ekspertlar yoki bo'lmasa Yevropa ittifoqidagi ekspertlar, o'zimizning mana yaqin davlatlarimizdagi Qozog'iston, Rossiyadagi ekspertlar shunday baho beryaptiki, demak, O'zbekiston bugungi kunda to'la izolyatsiyadan chiqdi va hech qanday bu yerda to'sqinlik yo'q. Chunki agar misol keltirsak, mana o'tgan yil noyabrda Samarqandda, undan keyin oldin noyabrda Samarqandda juda katta forum bo'ldi. Inson huquqlari Osiyo forumi bo'ldi. Bu juda katta, misli ko'rilmagan tadbir bo'ldi. Chunki unda qatnashgan, to'g'risini aytsam, bizning oldingi masalan do'stlarimiz, dushmanlarimiz ham desak bo'ladi, masalan, oldingi. Ular qatnashdi masalan. Mana Human Rights Watch, Amnesty International, Cotton Campaign degan juda katta bir algi jahonni inson huquqlarini himoya qilishga yuritilgan bir tashkilotlar ishtirok etib, o'shalar aytayaptiki, biz deydi bundan 2 yil oldin deydi. Masalan, Human Rights Watch vakili aytayapti, Sverdlov Janob Svertov aytayaptiki, bundan bir 2 yil oldin biz ko'zimizni oldiga ham keltira olmasdik, xayolimizni ham keltira olmasdikki, O'zbekistonda turib, Samarqandda turib, Samarqandda tribunadan O'zbekiston hukumatini biz tanqid qilsak degan gapni aytdi. Haqiqatda ham shunaqa. Chunki shuning uchun ham men aytmoqchimanki, nafaqat u Human Rights Watch, balki boshqa shu inson huquqlarini shug'ullanadigan tashkilotlar ham, masalan, Birlashgan Millatlar tashkilotini nimalar komissarlari yoki bo'lmasa mana Yevropada xavfsizlik va hamkorlik ittifoqini vakillari aytishyaptiki, mana butun O'zbekiston bu nimadan chiqdi, ochiqlik siyosati davom etyapti. Ya'ni biz to'g'risini aytsak, mana davlatimiz rahbarining gaplarini aytadigan bo'lsak, biz bir yangi davlat quryapmiz. Biz albatta bu 25 yil davomida yig'ilgan juda katta muammolarni 3 yil davomida buni hammasini hal etish og'ir. Doimizning davlatimiz rahbari aytayaptilarki, uchrashuvlarda men biz ko'rgan uchrashuvda aytayaptilarki, biz juda oldimizga katta marra qo'ydik. Bu marrani sekin-astalik bilan albatta erishamiz. Mana shu boshlangan islohotlar to'xtatilmaydigan jarayonga aylandi. Biz boshlanish stadiyasida turibmiz degan gap aytilyapti. Haqiqatda ham to'g'ri, lekin men aytishim mumkin, bir ovozdan yana sizlarga mana shu to'la siyosiy izolyatsiyadan biz chiqdik. Hozirgi kunda hamma davlatlar bilan, mana hozir Markaziy Osiyo davlatlari nima aytdim, qancha tovar ayirboshlash o'syapti. Lekin mana boshqa davlat oladigan bo'lsak, keyingi 3 yil davomida prezidentimiz darajalarda, yuqorida oliy darajada hammasi bo'lib 61 ta tashrif amalga oshirildi. 3 yil davomida 61 ta, juda ko'p bu. Mana oldingiga qarab solishtiradigan bo'lsak, bu juda katta ko'p. 5-6 barobar ko'p. Endi qarang, shundan 37 tasi bizning davlatimiz rahbarining tashriflari chet ellarga. 24 tasi bizning davlatimizga boshqa chet davlatlar rahbarlarining tashrifi. Mana shu tashriflar doirasida 120 dan ortiq muzokara o'tkazildi oliy darajada. Oliy darajada, ma'lumki, vazirlar darajasida, vazir mavlari darajasida yoki bo'lmasa boshqa darajada aytmayapman. Oliy darajada 120 dan ortiq muzokara o'tkazildi. 500 dan ortiq nihoyatda muhim bizning tashqi siyosatimizga, siyosatga, xavfsizlik masalasi bo'yicha, iqtisod masalasi bo'yicha investitsiya masalalari bo'yicha va gumanitar ekologik masalalar bo'yicha 500 dan ortiq o'ta muhim ikki tomonlama bitimlar imzolandi. Ko'p tomonlama bitimlar imzolandi. Endi agar qaysi davlatlar bilan masalan aloqalarni qancha qaydirib rivojlanyapti deb hammasini aytadigan bo'lsa vaqt ko'p ketadi. Mana Rossiya bilan aloqalarimiz, Rossiya endi biz bilasiz strategik partner va ittifoqchi davlatimiz. 2004 yilda biz strategik partner haqidagi, strategik sheriklar haqidagi bitim imzolaganmiz. 2005 yil noyabr oyida Kremlda imzolangan, demak bu ittifoqchilik degan. Ana shu asosda bizning ikki tomonlama aloqalarimiz rivojlanib boryapti. Qisqa qilib aytganda, hozirgi kunda siyosiy dialog nihoyatda mustahkamlashdi va tovar ayirboshlash misli ko'rilmagan darajada oshib boryapti. Mana agar 2018 yilda Rossiya bilan aloqalarimiz hozir 7 milliardga tovar olib chiqyapti. Bu yil masalan marra yaqin yillarda shuni bir nimaga olib chiqish, 10 milliardga olib chiqish. Endi Xitoy bizning juda katta hurmatli qo'shnimiz. Albatta, Xitoyning salohiyati hamma tomondan, ham siyosiy tomondan, harbiy tomondan, aholi tomondan, iqtisodiy tomondan, madaniy tomondan, tarixiy tomondan nihoyatda salohiyatli davlat. Shuning uchun biz bu davlat bilan har tomonlama aloqalar barqaror rivojlantirib boryapmiz. Ikki tomonda, ham Xitoy tomonda, ham O'zbekiston tomonda bunga qiziqish katta. Mana agar tovar ayirboshlashni aytadigan bo'lsak, 2018 yilda 6 milliarddan ortiq tovar oborot bo'lgan. 6,5 milliard. Endi bu yil 19 oyining o'zida 6 milliard.
Демек, yil oxirigacha yana qo'shiladi 7 milliardga chiqadi. Marra 10 milliard. Endi Hindiston. Hindiston butun dunyoda nihoyatda salohiyatli davlat. 1 milliard 350 million aholisi bor. Ana shu Hindistonning rahbari janob Modi, Narendra Modi taklifiga ko'ra bizni rahbarimiz 2 marta tashrif buyurdilar. Birinchisi, demak, 2018 yil oktyabr oyida, sentyabr oxiri, oktyabr boshida juda bir davlat tashrifi bo'ldi. Nihoyat nufuzlik, obro'lik va juda katta bir unumlik tashrif bo'ldi. Uning doirasida juda katta kelishuvlar erishildi. 62 ta loyiha tasdiqlandi. Investitsion loyiha. O'sha paytda 62 loyiha. Bundan tashqari 2018 bu yilning yanvar oyida Gujratda, ya'ni Joshkin Gujrat sammitida ishtirok etildi. Uni doirasida ham juda ko'p kelishuvlar, kontraktlar imzolandi. Ana shu Hindiston bilan hozirgi kunda bizni tovar ayirboshlashimiz borgan sari o'sib boryapti. Mana 2018 yilda agar Hindiston bilan tovar ayirboshlash 300 million atrofida bo'lgan bo'lsa, hozirning o'zida 10 oyda 300 milliondan oshib ketdi. 303 million. Demak, yil oxirigacha bu 500 millionga chiqadi. Amerika Qo'shma Shtatlarida ham xuddi shunaqa. Amerika Qo'shma Shtatlariga xabaringiz bor, 2017 yil may oyida bizni rahbarimizda tashrifi bo'lgan, u yerda Amerikaning rahbari, demak, Tramp bilan uchrashuv bo'lgan, hamma sohalarda aloqalar muzokara qilingan va barcha sohalarda muzokara qilingan masalalar bo'yicha kelishuvga erishilgan. Va ana shu kelishuvlarni hammasini yo'l xaritasiga kiritib, biz hozir mana parlament bilan birgalikda hozir aytib o'tishdi, birgalikda Senat bilan birgalikda buni hammasini nazorat qilib bajarishni ta'minlayapmiz. Amerika bilan tovar ayirboshlash borgan sari o'sib boryapti. Mana men o'zim o'sha yerda ishlaganman. Tovar obrot 100 o'sha paytlarda 300 million bo'lgan bo'lsa, hozir 400 millionga chiqyapti. Chunki qiziqish katta. Endi o'sha paytda, masalan, men ishlagan paytda biz hali bir qandaydir biznes konferensiya qilib, O'zbekistondagi sharoitda gaplasak, biznes klimat o'syapti deydigan bo'lsa, menga aytadi, janob elchi, juda chiroyli gapiryapsiz. Lekin sizni davlatingizda konvertatsiya yo'q-ku, dirdi. Juda ko'p bunaqa voqea bo'lgan. Men endi unga javobini topardik bir qandaydir o'zimiz o'ylab qo'ygan oldingi javobdan. Lekin unga javob yo'q edi. Konvertatsiya qatnashi yo'q edi. Aslida javob yo'q edi. Aslida javob yo'q edi. Chunki ana shu bizni biznes rivojlanishiga, O'zbekistonga masalan investorlarning kelishiga va tadbirkorlikni rivojlantirishga asosiy bir to'g'anoq bo'lgan narsa bu konvertatsiya edi. Mana prezidentimizga ming rahmat. 2017 yilda sentyabr oyida ana shu konvertatsiya masalasi hal bo'ldi. Hozir bizga mana shu qayerda gapirmaylik, Amerikadami, Xitoydami, Hindistondami, boshqa joydami, Germaniyadami, bizga bu savolni bera olmaydi hozir. Ana o'sha paytda men juda ko'p shu savolga javob berib qiynalardik. Ilhom To'ychiyevich, O'zbekistondagi yopiqlik juda ko'p yillar davom etgan yopiqlik O'zbekiston diplomatlari uchun qanaqa noqulaylik tug'dirgan? Ya'ni xorijiy mamlakatlar elchilar uchun faoliyatida qanaqa noqulayliklar tug'dirgan? Qulay bo'lganmi ishlash umuman? Endi o'sha paytdagi agar to'g'risini aytishimiz kerak, men aytayapsiz, hozir ochiqlik, siz ochiq gapirganingizda biz ham ochiq gapirishimiz kerak. Albatta, o'sha paytlardagi muhit, siyosiy muhit yaxshi emasdi. Mana hozir yaxshilandi shu narsa. Chunki o'sha paytda mana aytayapman, juda ko'p diplomatiyaning asosiy mazmuni nimadan iborat? Diplomatning asosiy vazifasi. Diplomatning asosiy vazifasi o'sha turgan davlat bilan hamma metodlarni qo'llab aloqani yaxshilash. Yomonlashmas. Uni orasidan kir qidirib yoki bo'lmasa bir qandaydir yomon bir vaziyatni yozib bu yerga analitik material yozyapman deb uni qilishmas. Diplomatning asosiy vazifasi ikki davlat o'rtasidagi aloqani, siyosiy aloqalarni, iqtisodiy aloqalarni, gumanitar aloqalarni yaxshilash. Shuning uchun shundan kelib chiqiladi. Lekin ba'zi bir paytlarda shunday bir muhitlar, masalan, mana oddiy misol hozir aytdim mana, konvertatsiya yo'qligi. Yoki bo'lmasa mana Amerikada aytardiki, sizlarda juda bir diniy barkinlik yaxshi emas. Yoki bo'lmasa demokratik protsesslar yaxshi emas. Yoki bo'lmasa sizlarda mashnaqa bularga ayollarga nisbatan sterilizatsiya degan ishlar bo'layapti degan gaplarni aytishardi. Endi hozir o'sha gaplar hammasiga chek qo'yildi. Bu juda og'ir. Men o'zim mana ishlaganimda juda ko'p bunaqa muammolar bo'lgan. Davlat departamentida, Oq uyda yoki bo'lmasa AQSh kongressiga chaqirib, janob elchi mamlaka masalalar, Anjon voqeasi masalasi bo'yicha juda ko'p savollar bo'lardi. U ishlash qiyin edi haqiqatda. Mana hozir albatta sharoit yaratildi elchilarga. Sizga mehribonlik ham Ilhom To'ychiyev, sizga ishonish mumkin. Buni asoslarimiz ham bor. Chunki men o'zim iqtibos keltiraman. Resurslarimizni iltimos qilamiz ekranda berishlarini. Kecha gazeta UZ nashrida Amerika Qo'shma Shtatlarining O'zbekistondagi elchisi intervyu berdi. Iqtibos keltiramiz elchining gapidan, janob elchining gapidan. Amerika Qo'shma Shtatlari O'zbekistonda sezilarli va tez sur'atlarda o'sishi mumkin bo'lgan asosiy yo'nalish sifatida sayyohlik xizmatini ko'ryapti, turizmni ko'ryapti. O'zbekiston 86 davlatga vizasiz rejim o'rnatdi, vizasiz tizim. 86 ta mamlakatga 3 yil oldin 8 ta bo'lgan.
12 barobar, 11 barobar o'sishni qayd etyaptilar. Amerika Qo'shma Shtatlari ushbu afzallikdan foydalanayotgan O'zbekistonning yagona yirik xalqaro hamkori bo'lib qolmoqda, lekin Qo'shma Shtatlar bu sayyohlik oqimini biz istaymiz oshishini deyaptilar. Lekin unumli foydalana olmayapmiz bundan degan fikrlarini bildirmoqda. Men bu haqda so'ramoqchiman, Ilhom Tuyichovich. Men keyingi Moskovskiy Komsomolis da chiqqan, nashrda chiqqan va yaqinda Markaziy Osiyo va Mustaqil Davlatlar Hamdo'stligi mamlakatlari bo'yicha mutaxassis Dubnovning Toshkent sammitiga Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlarining sammiti haqida yozdim. Umuman bunday maqolalarning ko'payayotgani, ya'ni ijobiy maqolalarning ko'payayotgani qanchalik samimiy? Sizning fikringiz qanday? Ular rost yozishyaptimi yoki bu yerda boshqa yondashuvlar bormi? Qanchalik samimiy? Diplomat sifatida so'ramoqchiman. Endi men o'zim shaxsan Arkadiy Dubnovni yaxshi bilaman. Rossiyada masalan elchi bo'lganimda biz u kishi bilan deyarli har haftada o'zimiz elchixonada yoki boshqa tadbirlarda uchrashib gaplashib turardik. Ular shunaqa jurnalistki, agar bir qandaydir voqea bo'lmasa, uni hech qachon bo'ldi deb yozmaydi. Hech qachon bir boshqa bir nimani agar qandaydir o'zingiz ko'rib turasiz, ular shunaqa jurnalist, mutlaqo muallaq, hech kimga bo'ysunmaydi ular. Ular mustaqil jurnalist. Shuning uchun ular o'sha berayotgan baholari albatta xolisona baho beryapti. O'zining fikrini aytyapti. Bu qandaydir yoki boshqa bir odamlarning fikri yoki bo'lmasa qandaydir tazyiq orqali bir fikr beryapti. Yuzma maqola emas. Yo'q, yuzma maqola emas. Bular hammasi xolisona. Kim agar mana shu baho berayotgan bo'lsa, nafaqat Dubnov balki mana u yerda Panfilova bor, Mustaqillik gazetasi, Nezavisimiy gazetaning muxbiri juda ham obro'li nimada. Rostovskiy, Mikhail Rostovskiy mana kechagina Moskva komsomoli uni tanqid qilishyapti, O'zbekistonni maqtayapsan deb. U noto'g'ri narsa. Ular men ularni yaxshi bilaman, ular bilan juda ko'p gaplashganman, uchrashganman, muloqot qilganmiz. Men o'sha paytda elchi bo'lganimda mana sizga aytib bersam, shuni qanchalik xolislikligini. Men elchi bo'lgandan keyin bir haftadan ushlar hammasini yig'dim elchixonaga. Elchiga aytdimki, janob jurnalistlar, buratda bir informatsiya kerak bo'lsa, axborot kerak bo'lsa, menga kelinglar, maslahatga beraman, hech qanday ochiq beraman axborot sizlarga. Bular bo'lmasa, sizlar yozavermanglar O'zbekiston to'g'risida desam, biz bor narsani yozyapmiz. O'sha paytda bilan juda ko'p bizni tanqid uchrardi bular. O'sha mana shu Dubnov, Panfilov, Rostovskiy, yana boshqalar bor edi, endi ular hammasini aytib o'tirmayman. Lekin hozirgi kunda shuram o'zgardi. O'zbekistonga nisbatan bularning fikri ham o'zgardi. Chunki O'zbekistonda haqiqatda ham shunday katta o'zgarishlar bo'lyapti. Bu o'zgarishlar haqiqatda orqaga qaytmaydigan o'zgarishlar. Bunga tushunishyapti. Mana investitsiyani aytadigan bo'lsam sizga, G'ulomjon aka. Boshda mana bizga xabaringlar bor, 2018 yanvar oyida prezidentimiz tomonidan yig'ilishda topshiriq bo'ldiki, biz mana shu tashqi ishlar vazirligi, elchixonalar 3 narsaga mas'ul. Birinchisi investitsiya O'zbekistonga, O'zbekiston iqtisodiy investitsiya olib kelish, ikkinchisi O'zbekiston mahsulotini chet elga eksportini ko'paytirish va O'zbekistonga turistlar sonini ko'paytirish. To'g'risini aytganda, boshda biz ham sarosimaga tushdik, chunki oldin shug'ullanmaganmiz bu bilan. Masalan, oldin shug'ullansangiz, unda siz ishdan ketardingiz. Bu sen nimaga biznes shug'ullanyapsan? Bir qandaydir sani manfaat bor degan gap bordi. Mana o'zimda shaxsan bir kimata shunaqa voqea bo'lgan, lekin hozirgi kunda mana shu yanvar oyidan boshlab biz elchixonalar, hamma elchixonalar muayyan viloyatlarga bog'landi. Ular bir emishdan kelib, nafaqat viloyat hokimi bilan, rayon hokimlari bilan va tumanlar hokimlari bilan, bankirlar bilan, tadbirkorlar bilan uchrashib, hozirgi kunda juda bir yaxshi tizim yaratilyapti. Boshda agar bir qiynalgan bo'lsak, lekin mana 3 yil davomida bu yil biz tizim yaratildi. Ya'ni mana 816 ta loyiha umumiy qiymati 31 milliard bo'lgan 816 ta loyiha ishlab chiqildi. Mayli endi buni masalan 100% hammasi amalga oshmasligi mumkin. To'g'risi kerak. Bu tabiiy narsa. Bu tabiiy, chunki tabiiy, har xil sabablar bor. Har xil sabablar bor. Biz tomonda sabab bo'ladi, investor masalan bankrot bo'ladi yoki bir narsa bo'ladi yoki bo'lmasa unga pul topa olmaydi yoki ishlab chiqqanda masalan daromadi to'g'ri kelmaydi yoki iqlimi yoqmaydi. Hammasi bo'lmasligi mumkin, lekin shuni masalan 50% bo'lgan taqdirda ham juda katta investitsiya oqib keladi O'zbekiston iqtisodiga. Mana shu keyingi 1.5 yil davomida masalan yanvar oyida shu topshiriq bo'lgan bo'lsa 2018 yil, biz asosiy ishni iyuldan boshladik. Ya'ni 1.5 yil bo'ldi. 1.5 yil davomida 816 ta loyiha umumiy qiymati 31 milliard so'm va dollarlik loyihalar. Rahmat. Men jurnalistimizga savol so'rayaptilar. Savol berishdan oldin bitta raqamni keltirmoqchiman. Bu ham bu bo'yicha Ilhom Tuyichovich sizdan bitta ma'lumot so'raymiz. O'zbekistonni
shu paytgacha inson huquqlarini poymol qilayotgan mamlakat sifatida, ya'ni diktatura o'rnatgan mamlakat sifatida bizga e'tiroz bildirayotganlarning fikri ham o'zgaryapti. Biz bundan boxabarmiz. Bitta raqam asosida bu fikr o'zgardi. O'zbekistonda 25 yil ichida bir nafar fuqaro oqlangan xolos. Bir nafar. 3 yilda 1700 nafar inson oqlandi. Mana tolerantlik, kechirimlilik siyosatini inson xato qiladi, jinoyat qiladi, buni fitratida bor. Unga nisbatan, uni jinoyatiga nisbatan adolatli ko'z bilan qarash, kechirimlilik siyosatini nima qilish, uni qamash emas, balki boshqa tarbiyaviy, ma'muriy yo'llar bilan, balki jarima yo'llari bilan uni tarbiyalash tizimiga O'zbekiston mutlaq o'tganligini ham mana shu bitta raqam isbotlaydi. Savol bor ekan, marhamat. Assalomu alaykum. Ovozi tojik, O'zbekiston Farash haftaligi, Tojikiston muxbiri. Mir Asror Ahrorov. Ilhom Tuychevich, savolim sizga qaratilgan. Mana hozir O'zbekistonning Yevrosiyo, Yevroosiyo iqtisodiy ittifoqiga qo'shilish mavzusida juda ham turli fikrlar bildirilyapti. Hozirgi mana shu siz O'zbekiston tomonini munosabatini qanday bildirgan bo'lardingiz? Rahmat. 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 Avvalambor bu nihoyatda dolzarb muhim savol. Haqiqatda ham hozir darhaqiqat mana shu ommaviy axborot vositalarida ko'p mutaxassislar, ekspertlar buni juda katta bahs qilishyapti. Bu ochiq bahs bo'lyapti-da, bu ochiq bahs yaxshi albatta. Bu ham kerak. Bu ham kerak. Bu juda yaxshi, chunki qancha bahs bo'lsa, eskilarning gapi bor, bahslar natijasida haqiqat tug'iladi. Shuning uchun ham bu bahs bo'lgani yaxshi, bu ham mana shu bizning davlatimizni ochiqlik siyosatidan dalolat beradi. Lekin bir narsaga ahamiyat beradigan bo'lsak, mana shu bahslar ichida ko'plar afsuski mana shu masalani, masalan, O'zbekistonni Yevroosiyo iqtisodiy ittifoqida qatnashishini siyosiy tomondan talqin qilishyapti. Bir yoqlama. Bir yoqlama. Iqtisodiy tomondan talqin bo'lyapti, lekin chuqur emas. Bir iqtisodiy tomondan chuqur tahlil qilib yoki bo'lmasa bu shu mavjud hozirgi mavjud bizning markaziy osiyodan kelib chiqib, bizni joylashganimizdan joylashgan yerimizdan kelib chiqib, geografik joylashgan yerimizdan kelib chiqib yoki bo'lmasa boshqa bir juda muhim omillarni hisobga olmasdan ana shu siyosiy talqin qilinyapti bir tomonlama. Shuning uchun ham men aytmoqchimanki, birinchidan ba'zilar aytayaptiki, bu agar biz Yevropa ittifoqiga qo'shilsak, Yevropa bunga qo'shilsak, Yevropa iqtisodiy hamkorlik tashkilotiga qo'shiladigan ittifoq qo'shiladigan bo'lsak, biz suverenitetimizni yo'qotib qo'yamiz. Yoki bo'lmasa, kimdir kimgadir bu yoqmaslik mumkin degan gaplar bo'lyapti siyosiy tomondan. Lekin bu narsani men aytmoqchimanki, birinchidan bir davlatni biron bir tashkilotga kirish yoki qo'shilish yo'lini hamkorlik qilishi eng avvalambor ana shu davlatni o'ziga foyda keltirish kerak. Ana shu davlatni o'zini milliy manfaatiga javob berish kerak. Milliy manfaatiga. Shuning uchun ham bir qandaydir bir davlatga, bir davlat yoki bir tashkilotga kirishdan oldin mana biz tajribada o'rganganmiz, mana shoxga kirganmiz, boshqa mana guvomga kirganmiz, boshqalarga kirganmiz. Mana bu tashkilotga agar ishtirok etish uchun kiradigan bo'lsak, buni oldindan ekspertlar, ya'ni mutaxassislar chuqur o'rganib chiqadi. O'rganib chiqqandan keyin, ya'ni plus minusini, ijobiy tomonini, salbiy tomonini, kirsak qanaqa nimani yutamiz, nimani yutqizamiz, kirmasak nimani yutqizamiz degan bir savolga javob berib, ana shu natijani keyin taroziga qo'yadi. Taroziga qo'yganda tarozini pallasi qaysi tomonni bossa, ana shu tomonga demak qaror qabul qiladi. Agar shu iqtisodiy nima ijobiy tomonga bo'lsa-degan bo'lsa, biz demak unda ishtirok etishimiz kerak. Endi bir narsadan yana ular aytishyaptiki, qandaydir bu O'zbekistonga tazyiq ham bo'lyapti. Mutlaqo tazyiq yo'q. Chunki biron bir davlat, biron bir mustaqil davlatni bir tashkilotga kirishga tazyiq qilib yoki majbur qilib kirishga haqqi yo'q. Kiritmaydi ham. Ayniqsa bu O'zbekiston uchun. O'zbekiston bu nafaqat mintaqada, butun jahon maydonida juda katta salohiyatlik, iqtisodiy salohiyat, siyosiy salohiyat, tarixiy salohiyat, madaniy salohiyatdan juda katta salohiyatga ega bo'lgan davlat. O'zbekistonga hech kimni tazyiq o'tmaydi. Bu birinchidan. Ikkinchidan, O'zbekiston o'zining tashqi siyosatini, o'zining tashqi iqtisodiy siyosatini faqatgina milliy manfaatdan kelib chiqib olib boradi. Hech qanday bir boshqa yoki chapga yoki o'ngga, pastga, tepaga qarab uni siyosatdan olib bormaydi. Biz mustaqil siyosat olib boramiz. Shuning uchun ham bizning prezidentimiz olib borayotgan siyosatlari hammasi mana shu milliy manfaatni himoya qilishga qaratilgan. Endi lekin mana shu yerda men iltimos qilardimki, mana shu bahs qilayotgan mutaxassislar, ekspertlar bir omillarga e'tibor berishsa.
Birinchisi geografik omil. Biz Markaziy Osiyoda markazda joylashganmiz. Hamma Markaziy Osiyo davlatlarining umumiy chegaramiz bor. Umumiy chegara uzunligi 7000 kilometrdan ortiq. Markaziy Osiyoda xo siyosat bo'lsin, xo iqtisod bo'lsin, xo xavfsizlik bo'lsin, xo ekologik masala bo'lsin. Birorta bir davlatni ishtirokisiz hal qilib bo'lmaydi. Ayniqsa O'zbekistonni. O'zbekiston o'rtada joylashgan. Agar mana Markaziy Osiyoni bir organizm deb qarasak, bu organizm o'zini yaxshi qiladiki, qachonki hamma organlar yaxshi ishlasa. Ya'ni Markaziy Osiyoda bir masala to'liq hal bo'ladi qachon? Qachonki hamma davlat hamkorlik qilsa. Birorta davlat qatnashmasa ham u hal bo'lmaydi yaxshi. Shuning uchun ham lekin hozirgi kungacha mana Markaziy Osiyoda mana shu mintaqaviy davlatlar, mintaqaviy tashkilotga qarasak mana kollektiv xavfsizlik bitimi bor. Bu ham mintaqaviy. Bu mana shu Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi bor. Bu ham mintaqaviy. Mintaqada O'zbekistonning ishtirokisiz bizni manfaatlarimizga javob beradigan, milliy manfaatlarga to'g'ri keladigan narsani ular ko'rib chiqishyapti. Biz uni eshitmayapmiz, ko'rmayapmiz, faqat pressadan bilyapmiz. Ha, vaholanki u bizni manfaatimizga javob beradi. Biz qatnashishimiz kerak shunda. Bilishimiz kerak. Ishtirok etishimiz kerak. Chunki bu masala, men aytdim mana, u ekologik bo'lsin masala, iqtisodiy bo'lsin, siyosiy bo'lsin, xavfsizlik, O'zbekistonsiz xalqish bu to'laqonli bo'lmaydi. Faqat O'zbekistonsiz, boshqa davlatlar ham. Shuning uchun ham bu geografik masala, bu siyosiy masala, buni inobatga olishimiz kerak. Ikkinchi masala, masalan, biz aytyapmizki, davlatimiz rahbari aytdilarki, bizni tashqi siyosatni ustuvor yo'nalishi bu Markaziy Osiyo davlatlari. Qo'shnilarimiz. Endi bu ittifoqda 3 ta davlat. Nima qarang? 2 ta hozircha mana 2 ta davlat Qozog'iston, Qirg'iziston Markaziy Osiyodan a'zo. Bu davlatlar bizni strategik sheriklarimiz bizni. Bizni agar tashqi siyosatimizni ustuvor yo'nalishi Markaziy Osiyo bo'ladigan bo'lsa, demak bu mana shu nimada agar ishtirok etadigan bo'lsak, bu bizni siyosatimizni izchilligidan darak beradi. Izchilligidan. Yana bitta juda muhim faktor, omil. Bizi O'zbekistonning iqtisodiyoti borgan sari kengayib boryapti. O'sib boryapti. Eksport salohiyatimiz o'syapti. Investitsiya olib kelmoqchi. Bizga nima kerak? Maydon kerak, keng maydon kerak. Ya'ni bozor kerak. Bozor. Mahsulotimizni eksport qilish uchun. Shuning uchun ham bizga bozor qayerda hozir? Bizga masalan Yevropa bozori kvotalangan hammasi. Lekin ular bilan ham aloqalarimiz hozir 4 milliarddan ortiq. Masalan, umumiy Yevropa ittifoqidan bizni tovar ayirboshlash 4 milliarddan ortiq. Lekin asosiy bozorimiz bizni bu Qozog'istonda, bu Rossiyada. Boya aytib o'tdim. Qozog'iston bilan tovar ayirboshlash 5 milliardga chiqyapti. Rossiya bilan 7 milliardga chiqdi, 10 milliardga chiqish arafasida. Bizga bozor kerak. Shuning uchun asosiy bozor bu joyda bo'lganligi uchun bu juda muhim faktor. Buni mana shu bahs qilayotgan do'stlarimiz buni inobatga olish kerak. Yana bitta juda muhim faktor omillardan bittasi ana shu Yevropa iqtisodiy ittifoqi a'zolaridan bittasi Rossiya. Bizning strategik sherik. Bizning ittifoqchi. Uchinchidan Rossiya bilan hamma tomonlama aloqalarimiz rivojlanib boryapti. Men tovar ayirboshlash aytdim. Undan tashqari boshqa sohalarni aytadigan bo'lsa, u chuqurlashib ketadi. Lekin bitta narsani nima qiling? Rossiyada bizga masalan nima kerak eksport qilish uchun? Transport kommunikatsiyasi kerak. Janubdan hozir mana bu sanksiyalar sifatida masalan Iron orqali boradigan bo'lsa, u muammo katta. Biz qaydan boramiz? Qozog'istondan boramiz va Rossiyadan Yevropaga chiqamiz. Transport kommunikatsiya, transport koridorlari biz boshib bir ko'chadamiz O'zbekiston. Biz dengizga to'g'ri chiqmaymiz. Shuning uchun bizga eksport uchun bizga nima kerak? Transport koridori kerak. Koridor qayerdan o'tyapti? Qozog'istondan o'tyapti, Rossiyadan o'tyapti. Buni inobatga olish kerak. Shuning uchun ham undan tashqari yana bitta nimasi muhim nima? Bizni demografiya situatsiyasi, demografiya holati juda mukammal, nima murakkab. Bir yilda 700 ming odam qo'shilyapti O'zbekiston aholisiga. Yaqinda 50 million bo'lamiz. 50 million. Bu tabiiyki migratsiyani tug'diryapti. Migratsiya faqat bizda muammo emas, bu butun global muammo. Amerikaning o'zida 12 million nolegal migrant bor, Meksikadan kelgan. Buni devor quryapti Amerikaning Meksika bilan o'rtasida. Shuning uchun bu migratsiya masalasi, bizning asosiy migrantlarimiz qayerda? Rossiyada, Qozog'istonda. Bu ham faktormi axir, omil, inobatga oladigan omil. Mana shu do'stlarimiz taqlid qilayotgan do'stlarimiz ba'zi tanqid qilishyapti, shu O'zbekiston kirmoqchi, tazyiq bo'lyapti. Bu mutlaqo noto'g'ri. Buni yaxshilab tahlil qilish kerak iqtisodiy tomondan. Muhim tushunish, migratsiya masalasida bitta savol bor. Sizga doimo bu savolni berishga imkon bo'lmasligi uchun men hozir bermoqchiman. O'zbekiston ko'p yillar davomida mana bizlar ham jurnalist sifatida buni kuzatib bordik. Tashqi siyosatida Rossiyadagi migrantlarga nisbatan bir yotqarash siyosat bor edi.
Şu kançalık uzgardı. Bugün Rusya'da işleyen migrantlarımızda taşkı işler hazırlığı. Rusya'daki ilçilerimiz ve konsüllerimiz kanaka şaraitleri yaratıp yaptı. Ula bile mülakatı kanaka formatları var. Bu migrantlarla bugün münasebet 180 gradçı uzgardı. Yani tola uzgardı, mutlaka uzgardı. Çünkü aldım biz olan tanımazdık. Bu migrantmaz, bizi kimmaz. Başka joydan kelgan. O'zbek millati ko'p joyda yashaydi ku. Ular tanolmasdi. U O'zbekistondan ketgan, ish yoqmas, qochgan, bu yerdan ishdan qochgan, bu yerda ish bor bo'lsa ham, shuni tashlab ketgan, oson hayotni oxtarib ketgan. Ochig'ini aytish kerak, o'zimiz kamsitardik-da ular. Albatta, ularni kamsitib, ularga bir yordam berish hech qanday nima yo'q, ular tanolmasdi. Ular oson ish emas. U Rossiyada men o'zim elchi bo'lgan odam ko'rganman ular hammasini. Nima ish bilan shug'ullanayotganligini. Ko'zingizdan yoshingiz oqib ketdi, yuragingizdan qon tomadi. Ularni ko'rib, ularni qilayotganini ko'rib, qilayotgan ishini ko'rib. Shunaqa odamlarga odam faxrlanish kerak o'zbekdan. To'g'rimi? Ularni qilayotgan ishidan ko'rib siz faxrlanmaysiz, nafratlanasiz. Yuragingizdan qon tomadi. Mana hozirgi kunda ana shu migrantlarga nisbatan juda katta e'tibor bo'lyapti. Birinchidan ana shu kerak vazirligining o'zida vakili ochildi. Mehnat vazirligining vakillari ochildi. 9 kishi Moskvaning o'zida. Qozog'istonda bor, Koreyada bor. Hozirgi kunda migrantlarga nisbatan juda katta hurmat bilan qaralyapti. Ularni ishini, masalan, qora ish emas, balki o'sha yaxshi joylarda ishlab pul topib, chunki u O'zbekiston iqtisodiga katta yordam beryapti, buni tan olish kerak. Potensial investor, potensial investorlarimiz o'zi. Potensial investorlar, biz mana investor olib kelib, yalanib iltimos qilib, nima qilyapmiz? Ular o'zidan o'zi pul o'tkazyapti. O'tgan hafta nima qildik? Migratsiya, mehnat vazirligi bilan 5 milliard dollardan oshiq investitsiya kirib kelyapti. Mana shunga ahamiyat beraman, mana hurmatli prezidentimiz qayerda masalan bormasalar viloyatlarda aytayaptiki, mana sizlardan shuncha odam boshqa joyda ishlayapti, chet elda. Shulardan shuncha odam, shularga sharoit yaratinglar, yordam beringlar, kerak bo'lsa boringlar, ularni olib kelishimiz kerak, bu yerda ishni tashkil qilishimiz kerak deyilyapti. Bu juda ham to'g'ri siyosat. Chunki bu o'zimizni fuqaroyimiz, majbur bo'lib ketgan ular. Endi hozir mana Rossiya bilan bitim tuzildi, Qozog'iston bilan bitim tuzildi, ularga sharoit yaratilyapti. Ularni masalan, balki nafaqa masalasi ham hal bo'lyapti, nafaqa masalasi. Yoki bo'lmasa ularni masalan o'sha yerda sharoit, bir joyda bir kompaktni yashab, ularga bir himoya qilib, xavfsizligini ta'minlash masalasi bo'yicha ko'rilyapti. Mana hozirgi kunda biz eng katta bergan e'tiborimiz ana shu chet elda yurgan O'zbekiston fuqarolarini huquqini ta'minlab, saylovda aktiv ishtirok etishini ta'minlash harakat qilyapmiz. Ya'ni biz hozirgi kunda chet ellarda 55 ta saylov uchastkalarini ochdik. Undan tashqari ana shu migrantlarimiz ko'p joyda, Rossiyada masalan, Qozog'istonda masalan, Turkiyada, Koreyada ana shu migrantlarimiz kompakt bir joyda yashagan joyiga olib borib, 12-dan 19-gacha mana shu oldindan saylov nimada saylov kodeksida bizga huquq bergan. Oldindan, ya'ni o'z ruxsat qilib olgan dasturchi nima ovoz berish. Oldindan ovoz berishni ta'minlamoqchimizki, chunki ular ham bizning fuqaroyimiz. Ular ham saylovda ishtirok etish kerak. Shuning uchun ham shunga katta e'tibor berilyapti hozirgi kunda. Rahmat, jurnalistlarimizda savol bo'lsa tayyorlanib turibsiz. Men ungacha partiyalarning munosabatini bilmoqchiman. Mana Tashqi ishlar vazirligining hukumat a'zosini Ilhom Tuchiyevichni munosabatlarini eshitdinglar. Endi savolning bir boshqa tomoni bor. Bundan keyin O'zbekiston hukumati, O'zbekiston tashqi siyosatida yaqin va uzoq yillarga mo'ljallangan rejalarni qilyapti. O'zli deb o'zini yaqin oradagi parlamentdagi rejalari, umuman saylovoldi dasturiylarda tashqi siyosatdagi qaysi vazifalarga mas'ullik sezasizlar? Qaysi vazifalar bizning partiyaniki deb hisoblaysizlar? 2-3 ta muhimlarini aytsangiz, faqat iltimos reglamentdan chiqmanglar, vaqtimiz kam qolyapti. Albatta, O'zLiDeP o'zini oldiga ko'pgina muhim masalalarni qo'ygan. Bular orasida albatta birinchi o'rinda mana shu yaqin qo'shnichilikni yanada rivojlantirish va mana shu Afg'onistonda tinchlik, barqarorlik o'rnatilishiga ham bizni O'zLiDeP o'zini mas'ul deb hisoblaydi. Chunki bu yerda ham transport yo'laklari paydo bo'lishi biz uchun o'ta muhim. Men bir masalada alohida to'xtalmoqchi edim. Yuqorida parlament diplomatiyasi to'g'risida gapirdik, xalq diplomatiyasi to'g'risida, lekin juda ham bir kuchli omil bor. Bu biznes. Bu bizning xususiy sektor. Mana shu xususiy sektor ham xalqaro hamkorlikda o'z o'rniga ega bo'lgan juda ham bir kuchli omil. Mana shu biznesni yuritish, o'zaro hamkorlikni olib borish, savdo-iqtisodiy masalalar, texnologiyalarni, yangi texnologiyalarni bizga joriy etish, investitsiyalarni jalb etish, barcha-barchasida biz biznesni kuchini ko'ramiz. Aynan mana shu elektoratimizni manfaatidan kelib chiqqan holda shularga qulay sharoitlar yaratish, bu demak, mana yuqorida aytildi, Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga kirish
Яна қандай бізге ижоби бір натижаларын берады? Бұл ерді біз экспорт салохияты торсы ойлаяпмыз. Экспорт салохиятыны күчейтіршті, бірінші навбатта, манашу бізні экспорт потенциалге еге болген бизнес вакилларымызге имконият беріш, мана бұл хам шынге хызмат қылады. Ва бұндан ташқары яна бір масалылар бар. Узлидеп, асосан хар бір халқаро ташкилотлар ва халқаро молиявий тузилмалар билан ўзини ҳамкорлигини кучайтиришга йўналган ва бундан ташқари дунёда иқтисодий халқаро тузилмалар мавжуд. Мана шулар билан ҳам ҳамкорликни биз ривожлантиришимиз керак. Негаки, бир мисолни келтираман. Экспорт салоҳияти ошиши учун биринчи навбатда биз ўша халқаро стандартларга жавоб берадиган маҳсулотни ишлаб чиқишимиз керак. Ана айни шу стандартизация, сертификация масалаларида ҳам масалан, дунёда БМТ-ни Европа учун иқтисодий комиссия деган мана шундай ташкилот бор. Улар билан ҳамкорликда ишлаш, бизнес вакиллари билан ҳамкорликда ишлаш мана шу ишларни бизга имкониятини беради. Раҳмат, Адолат, марҳамат. Адолат Социал-демократик партиясининг сайлов олди дастурида ҳам алоҳида бир юнолиш ташқи сиёсат масалаларига ажратилган. Бу ҳам бўлса тинчлик севар прогрессив ташқи сиёсат миллий манфаатлар устуворлиги деб номланади. Яъни миллий манфаатлар устуворлиги асосида ҳозирги мана шу ташқи сиёсатимизни изчил давом этириш вазифаси қўйилган. Бу ерда биза асосий вазифалар сифатида Марказий Осиё йўналишини энг устувор йўналиш сифатида танлаб олганмиз. Яъни Марказий Осиё давлатлари томонидан мана маслаҳат учрашувлар бўляпти. Яқинда 2-чи маслаҳат учрашуви Тошкент шаҳрида бўлиб ўтди. Мана шу маслаҳат учрашувлари олий даражадаги саммитларда иришилган ахдлашувларни, келишувларни ижросини устидан парламент назоратини ўрнатишни асосий вазифамиз сифатида белгилаб олганмиз. Бундан ташқари халқаро ташкилотларда ҳам Ўзбекистоннинг иштирокини янада кенгайтириш вазифаси белгиланган. Яъни проактив дипломатияни ишга солиш. Халқаро ташкилотлар, Ўзбекистон ўзи аъзо бўлган Бирлашган Миллатлар ташкилотидан тортиб бошқа минтақавий ташкилотларгача, Шанхай ҳамкорлик ташкилоти, Ислом ҳамкорлик ташкилоти, Туркий тилли давлатлар ҳамкорлик кенгаши, мана яқинда биз Ўзбекистон аъзо бўлиб кирди шу кенгашга. Мана шу ташкилотлар доирасида Ўзбекистонни фаолигини оширишга сайловолди дастурига катта эътибор қаратилган. Бундан ташқари хавфсизлик масалаларига, мана бу ерда ҳали ҳеч ким хавфсизликка эътибор қаратмади. Хавфсизлик масалалари ҳам биз учун жуда муҳим. Яъни тўғри охирги йилларда хавфсизликни кескинлиги анча тушди. Мана халқаро терроризм, диний экстремизм, геофанд моддалари ноқонуний обороти, одам савдоси, оммавий қирғин қуроллари каби хавфсизлик омиллари бор. Уларни кескинлиги анча пасайди. Бу бир тарафдан Ўзбекистоннинг очиқ ташқи сиёсати туфайли. Икинчидан бизнинг Ўзбекистон Республикасининг ҳуқуқ тартибот идораларининг фаоллиги туфайли бу кескин. Лекин бу мана шу хавфсизлик омилларини кескинлигини анча мунча тушканлиги бизга бир қандайдир бамайли хотир юришимизга асос бўла олмайди. Баъзир биз огоҳ бўлишимиз керак. Мана шу иллатларга қарши курашда ҳеч қачон тўхтаб қолмаслигимиз керак. Уларни назардан hech qachon qochirmasligimiz kerak. Ayniqsa mana xorijiy mamlakatlarga ishga ketayotgan migrantlari o'sha mamlakatlarda radikallashuvi davom etyapti. Hozir Suriyada, Iroq, boshqa davlatlarda radikallashgan bizni vatandoshlarimiz asosan mehnat migrantlari bo'lib xorijiy mamlakatlarga ketishgan. Bu yerdan radikallashmagan. Boshqa davlatlarga ish izlab borishganda u yerda radikallashuv yuz berib, keyin o'sha konfliktlar davom etayotgan joylarga IShID kabi xalqaro terroristik tashkilotlarni a'zoligiga borib qolishgan. Mana shu illatlarga qarshi kurashish masalalari ham bizning saylovoldi dasturimizda keng e'tibor qaratilgan. Bundan tashqari yana bitta masala mehnat migrantlarini haq-huquqlarini himoya qilish masalalariga ham alohida e'tibor qaratilgan, xususan bu borada mehnat migratsiyasi to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasining qonunini qabul qilish shu saylovoldi dasturida eng ustuvor vazifa sifatida tanlab olingan. Rahmat, bizni formatimiz tezkor bo'lgani uchun mana hozirgina O'zA axborot saytida chop etildi. Shu daqiqalarda O'zbekiston Respublikasi Senat raisining birinchi o'rinbosari Sodiq Solihov Safoyev Belgiyada,
uchrashuv o'tkazyapti. Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki prezidenti janob Suma Chakrabarti bilan muloqot o'tkazdilar. Chakrabarti janoblarining fikricha, O'zbekiston tashqi siyosatdagi o'zgarishlar tufayli O'zbekiston Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki tomonidan moliyalashtirilayotgan 40 ga yaqin davlatlar orasida 7-chi o'ringa ko'tarildi. Ilhom Tuychiyevich, bitta fikrda mana shu bo'yicha bir ochiq aytsangiz, mana shu 3 yilda o'zgarishlar, tashqi siyosatdagi o'zgarishlar bizni ko'p yillar davomida so'z va inson huquqlarini poymol qilayotgan mamlakat sifatida ayblab kelayotgan xalqaro tashkilotlarning fikrini o'zgartira oldimi? Va bizga xalqaro darajada moliyalashtirayotgan, bizga qarz berayotgan, mana Jahon banki, yirik banklarda umuman moliya tashkilotlarining fikri qanchalik o'zgardi? Shu haqda ham ma'lumotlar bo'lsa aytsangiz, marhamat. Men shu oldingi ishlardan bilaman, mana 2000-yillarda biz 60 dan ortiq xalqaro tashkilotga a'zo edik. Shu jumladan Yevropa rivojlanish tashkilotiga a'zo edik. 2004 yil may oyida bizda Toshkentda O'zbekistonda shu nimani yakuniy bir konferensiyasi bo'lgan. Shu konferensiyada ular bizni juda bir nimani iqtisodiy holatimizni umuman tanqid qilgandan keyin umuman undan biz chiqib ketdik, umuman qatnashmasdan qo'ydik o'sha Yevropa rivojlanish bankida. Mana hozirgi kunda nafaqat bu bank boshqa banklar masalan dunyo banki, xalqaro valyuta fondi, boshqa banklar Islom banki, Osiyo banki bular bilan aloqalarimiz nihoyatda yaxshi. Bular bizga masalan ishonch bilan kredit beryapti. Ishonch bilan. Chunki men bu ishonch degan gapni aytishim hozirgi kunda nafaqat u masalan moliyaviy tashkilotlar, institutlarda bizga nisbatan ishonch paydo bo'ldi. Balki investorlar darajasida ham ishonch paydo bo'ldi. Mana biz sezuvdik, mana bundan 1.5 yil oldin mana shug'ullana boshlaganimizda shu masala bilan. Masalan, milliy yoki bo'lmasa bir dunyo banki yoki bir boshqa bir qandaydir xalqaro banklardan bir narsa so'rasangiz, bular ishonmasdi. Chunki ana shu qo'ygan pulini qaytib olishga ishonmasdi. Investorlar ham mana yaqinda mana bitta misol Kuveytda Al-Shayadan katta kompaniyani nimasi keldi, rahbari keldi, prezident keldi. Kelib aytadiki, endi menda ishonch paydo bo'ldi O'zbekistonga. O'zbekistondagi islohotlarni to'xtatilmasligi, qaytmasligi, orqa qaytmasligi ishonch paydo bo'ldi. Endi investitsiya qilsam bo'ladi. Chunki bu biznesmen yoki bank masalan bir qandaydir birovga bir kredit berishdan oldin yoki pul berishdan oldin u 5 so'm pul bersa, uni 10 so'm qilib olish kerak-ku. Shuning uchun ham ishonch paydo bo'ldi desak bo'ladi. Hammada, nafaqat bu moliyaviy institutlarda, balki investorlardan ham chet el investorlar, chet el kompaniyalarda ham ishonch paydo bo'ldiki, demak bizda oldin mana ko'p kompaniyalar, mana kecha aytyapsiz, Amerikaning elchisi intervyusida aytibdi, bir shama qilib ketganki, mana oldin biz ko'p nimalarni bekitib qo'yganmiz, nasionalizatsiya qilingan. Ko'p bankrotga uchratib boshqa qilingan. Shular qaytarilmasin, chunki bu haligi xususiy mulkni ta'minlash, xususiy mulkni masalan daxlsizligini ta'minlashimiz kerak. Shu to'g'risida gap ketyapti. Amerikaning elchisini agar nimasiga qaragan bo'lsangiz, shunda intellektual mulk xususiy mulkni daxlsizligini ta'minlash kerak. Shundagina inakin chet el investorlar bizga ishonadi. Lekin mana shu ishonch hozir kuchaydi va paydo bo'ldi. Rahmat. So'z va inson huquqlari erkinligi tashkilotlariga javob berishingizdan oldin bitta nimani aytmoqchiman. Mana O'zbekistonda oxirgi 3 yilda ijtimoiy tarmoqlarda davlat siridan boshqa barcha ma'lumotlar muloqot maydonlariga qo'yilyapti. Nafaqat internet ijtimoiy nashrlar, balki fuqarolar o'zini sahifalarida mamlakat siyosati bilan bog'liq barcha fikrlarini emin erkin aytayapti. Shu nuqtai nazardan shu o'zgarishlarni xalqaro inson huquqlari tashkilotlari qanday kuzatib boryapti va ularning fikri ham o'zgardimi yo'qmi? O'zgardi. Mana masalan bitta misol qilay, aytay vaqt yo'qotmaslik uchun. Masalan, xalqaro mehnat tashkiloti. Xabaringiz bo'lsa, ular bizni doimo tanqid qilardi. Men masalan qancha ishlagan bo'lsam Amerikada 3.5 yil ishlab tanqidga javob berib o'tdik. Majburiy mehnat va bola. Majburiy mehnat. Sizlar bolalarni hammasini paxtaga ishlatasizlar, paxtaga olib borasizlar, boshqa qilasizlar, studentlarni o'qitmasdan paxtaga olib borasizlar, tashkilotlar hammasini yopib, totalni hammasini paxtaga olib borasizlar deb biz tanqid qilardi. Hozir mana shu tanqid yo'q bo'ldi. Mana bizga ana shu xalqaro mehnat tashkilotining bosh direktori janob Rayder, Guy Rayder kelib, xabaringiz bor, bu yerda katta xalqaro konferensiya bo'ldi. Xalqaro konferensiyada ishtirok etib, u yerda gapirib, mana bizni davlatimiz rahbari bilan uchrashuv bo'lganda men o'zim qatnashdim. Juda yaxshi fikrlarni aytdi. Hozirgi kunda mana shu
xalqaro mehnat tashkilotini O'zbekistonga bo'lgan munosabati ham 100% o'zgardi. Endi boshqa tashkilot, mana Cotton kompaniya. Ilgari bizni doim tanqid qilardi. U ham Samarqanddagi bo'lgan tadbirga kelib, o'sha yerda nutq so'zladi. Bu deganda nima degan so'z? Agar bizni, agar u tanqid qiladigan bo'lsa yoki bo'lmasa bizni ishonmasa, u kelarmidi bu yerga? Yo'q, nutq so'zlarmidi O'zbekistonda Samarqandda tribunadan O'zbekistondagi o'zgarishlarni tan olib. Hozirgi O'zbekistonning ichki siyosatida, tashqi siyosatida bo'layotgan barcha ijobiy mana shu o'zgarishlarni hamma tan olib, bunga tan beryapti. Rahmat. O'zbekiston tashqi siyosati fuqarolarimizga ham juda qiziq. 71 kod bilan 241 12 71 ekranlarda berishlarini so'raymiz resurslarimizdan. 241 12 71 telefonlar orqali savollar bo'lsa murojaat qilishingizni so'raymiz. Demak, navbat sizga kelgan edi. Qaysi qismiga milliy tiklanish mas'ul deb biladi o'zini? Marhamat. Barcha saylov barcha siyosiy partiyalar singari O'zbekiston Milliy tiklanish demokratik partiyasini ham o'zining 2020-2024-yillarga mo'ljallangan saylovoldi dasturida 5-chi yo'nalish sifatida tashqi siyosat, xavfsizlik, millatlararo totuvlik va diniy bag'rikenglik masalalariga kompleks yondashgan holatlarda aynan mana shu tashqi siyosat sohasidagi o'zining 6 ta asosiy vazifalarini belgilab olgan bo'lib, bizning asosiy g'oyamiz bu milliy manfaatga tayangan tashqi siyosat tinchlik va barqarorlikning asosi degan g'oyaga asoslanyapti va shuni tashkil qilyapti. Birinchi navbatda bizni aytmoqchi bo'lgan gapimiz shundan iboratki, bu faol va manfaatli tashqi siyosat olib borish, ya'ni O'zbekiston Respublikasining ko'p yillik davlatchilik an'analari, madaniyati va san'at yutuqlaridan foydalanilgan holda bugungi kunda O'zbekiston Respublikasining xalqaro maydondagi ijobiy imijini shakllantirish, bu O'zbekiston Milliy tiklanish demokratik partiyasi oldida turgan tashqi siyosiy sohadagi ustuvor yo'nalishlardan biri. Ikkinchisi, bu O'zbekistondan tashqarida istiqomat qilayotgan va faoliyat yuritayotgan jismoniy shaxslar, O'zbekiston Respublikasi fuqarolari hamda O'zbekiston Respublikasi rezidentlari hisoblangan yuridik shaxslarning qonuniy manfaatlarini himoya qilish. Uchinchisi, bu millat genofondini saqlash, oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash hamda jahon bozoridan o'ziga xos munosib o'rin egallash. To'rtinchi yo'nalish, bu millatlararo totuvlik va diniy bag'rikenglikni ta'minlash. Beshinchi, milliy taraqqiyot va milliy taraqqiyot g'oyasini amalga oshirish maqsadida keng yo'naltirilgan yagona tashqi siyosiy siyosatni amalga oshirish hamda oltinchi eng oxirgi yo'nalishimiz bu xalqaro munosabatlarni rivojlantirishda yanada kengroq hamkorlik istiqbollaridan foydalanish. Va bizning nazarimizda biz O'zbekiston Milliy tiklanish demokratik partiyasining fikriga ko'ra, O'zbekiston UNESCO singari xalqaro tashkilotlardan va ularning platformalaridan keng foydalangan holda bugungi kunda O'zbekistonda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlardan jahon afkor ommasini xabardor qilish. Sababi barchamizga ma'lumki, hattoki mana shu Birlashgan Millatlar tashkilotining fan, ta'lim va madaniyatga ixtisoslashgan tashkiloti bilan ham O'zbekiston o'rtasida kerak bo'lsa Shahrisabz va Samarqandda amalga oshirilgan bunyodkorlik ishlarining natijasida afsuski noto'g'ri tushunishlar yoki o'zaro bir-birini tushunmovchilik holatlari yuzaga kelgani ham o'z navbatida O'zbekistonning ijobiy imijini shakllanishiga biroz bo'lsa-da to'sqinlik qilayotgan edi. Va aynan mana shu singari tushunmovchiliklarni kelgusida oldini olish maqsadida biz UNESCO singari tashkilotlarning platformasidan keng foydalanmoqchimiz. Qolaversa, bizning asosiy maqsadimiz O'zbekiston Respublikasining butun jahon savdo tashkilotiga to'laqonli a'zo bo'lib kirishini qo'llab-quvvatlashdan iborat. Agar biz butun jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lsakkina, biz aytayotgandek, biz nafaqat mana shu keng Markaziy Osiyo yoki MDH mamlakatlari miqyosida, qolaversa butun dunyo miqyosida biz mana shu o'zimizning iqtisodiy manfaatlarimizni ta'minlashgan bo'lamiz. Qolaversa, bugun bizning asosiy maqsadimiz mana shu Butunjahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lgan holda O'zbekistonda ishlab chiqarilgan brendi ostida mahalliy ishlab chiqaruvchilarimiz qo'llab-quvvatlash. Rahmat, iltimos qilamiz. Endi bizda unaqa partiyalarga bosim, qanaqadir time outlar qo'ymadik. Bu shunaqa format, shuning uchun nokamtarlik bo'lsa ham aytamiz, bizni partiyalar bajonidil keladi qatnashishga. Bu degani vaqtni suiiste'mol qilish imkoniyatini bermaydi. Iltimos, 2000 deyildimi, shu reglamentdan chiqmay eng muhimlarini aytaylik. O'zbekiston Xalq demokratik partiyasi O'zbekiston tashqi siyosatida yuzaga kelgan iliqlik, barqarorlikdan qanchalik foydalanyapti? Sizlar uchun yayrab bir platformalarni saylovoldi dasturingizni targ'ib qilish va bajarish bo'yicha qanchalik maydon keng demoqchiman?
Хаман Хаварбор, Узбекистан Демократик партиясыны электораты қаторыге, бұл мехнат мигрантлары хам кірады. Албат электоратымыз болған мехнат мигрантларының үші чет елләрдегі халатыны қануны хукуқларыны тамылләш. Уларыны ең мәләкәсіз ішлер білән емес, мұнасып хақ тулана деген мәләкәлі ішлерге ұқытыш ва уларының хукуқларыны тамылләш. Бірінші масаламыз. Ондан ташқары мана чегераларымыз очылышы, яқын қошныларымыз білән чегераларының очылышы, чегера алды тумаларыдагі aholini mana shu ishga jalb qilish, ularning huquqlarini ta'minlash, o'sha boyaga aytganimiz qarindosh urug'chilik yoki bo'lmasam o'sha umumiy tadbirlarda qatnashish huquqlarini ta'minlash va mana shu chegara oldidagi holatni yaxshilash, rivojlantirish, chunki bordi keldi kuchayishi mana shu joyda sanoatning, savdoning rivojlanishiga olib keladi. Bu bizni bitta masalamiz. Undan tashqari to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalarning kirib kelishi, investorlarning erkin kirib kelishi albatta bugun mamlakatimizda o'tkir masala bo'lib turgan ish bilan ta'minlash, bandlikni ta'minlash masalasini yechishga yordam beradi. Xalq demokratik partiyasi mana shu ishga ham boshini qo'shadi. Yana bitta masalani aytib o'tmoqchi edim. Mana bugun juda bir qizg'in bir muhokama bo'layaptiki, shu kungacha tashqi siyosat masalalarini xalq orasida muhokama qilish bizda kamdan-kam holatda yuz berar edi. Xalqimizning kayfiyatini to'g'ri yo'lga solish, siyosatga to'g'ri ko'z bilan qarashini tarbiyalash uchun albatta biz ichki va tashqi siyosatimizni to'g'ri tahlil qilib xalqimizga yetkazib berishimiz kerak. Afsuski, shu bugungacha bizda bu narsa yetishmaydi. Xalq demokratik partiyasi siyosiy kuch sifatida ichki va tashqi siyosatimizni aholimizga to'g'ri tahlil qilib yetkazish masalasini ham o'z zimmasiga oladi. Rahmat. Ikki partiya, marhamat. Өзбекстан экономик партиясына дастурада, хамда селеводы дастурада халқара ташкилатларынан, четел экологик ташкилатларынан алқаларын күчайтырыш мәселесі алақыда ахметке иге. Хазыр Өзбекстанды яшыл иқтисадият стратегиясы концепциясы, стратегиясы тасыланген. Мәне шу стратегиясыны, стратегияны амалге ашыш үшін, біз албатта заманави чет дәулеттерді, ревожданген дәулеттерді ол самарасының көрсеткен технологиялардан файдаланмасек болмайды. Яны бір жихат. Ақли шахар деген концепциясы манашу жари еліні башыда қабыл қылынген. Бұ жүзе қатты тізімлі іш, әлбәтті манашу яшыл ақли шахарына, шахар концепциясын әмәлге ашырышты. Ревожданген дәулеттерді самарали yo'nalishlar, samarali usullar va texnologiyalardan foydalanmasak bo'lmaydi. Aqliy qishloq konsepsiyasini biz ishlab chiqqanmiz. Davlat rahbarimiz xalqaro maydonda ham mana shu masalani ko'targan. Bu yo'nalishda ekologik xavfsiz oziq-ovqatni ta'minlash, suv tejam texnologiyalarini barpo etish, shu qatorda tomchilab sug'orish texnologiyalarini eng samarali mexanizmlarni barpo etmasak bo'lmaydi. Bu xalqaro maydonda, xalqaro tajribada rivojlangan va mavjud narsa. Bundan biz keng foydalangan holda albatta mana shu o'zimizni oldimizga qo'ygan rejalarni amalga oshirishga muvaffaq bo'lamiz. Rahmat. Jurnalistlarda savollar bormi? Ungacha men bitta savol keldi. Ilhom Tuchiyevich. Tashqi ishlar vazirligida investitsiya bo'yicha boshqarma tashkil etilibdi. Bunga qanday zarurat bor edi? Bu umuman dunyo amaliyotida bunaqa tizim bormi deb so'rashyapti. Bu dunyo amaliyotida bunaqa tizim bor. Birinchidan oldindan bizda masalan shu iqtisodiy boshqarma bo'lardi. Lekin ularning asosiy vazifasi mana shu elchixonadan kelgan xatni oldingi masalan O'zbekiston tashqi iqtisodiy aloqalar vazirligiga yuborish bilan chegaralanib qolardi yoki bo'lmasa bir qandaydir boshqa iqtisodiy tashkilotlarga yuborish bilan chegaralanardi. Hozirgi kunda bu boshqarma, bu boshqarma. Masalan, o'sha investorlar qaysi bir davlatdan investorlar keladigan bo'lsa yoki bo'lsa ular masalan o'rganish, ularni bozorini o'rganish, uni imkoniyatini o'rganish yoki bo'lmasa mana shu O'zbekistondagi iqtisodiy tashkilotlar bilan qandaydir koordinatsiya vazifasini bajaryapti. Chunki koordinatsiya bo'lmasa, eng katta nima murakkab narsa bu koordinatsiya. Chunki
Har bir masalan davlatdan keladigan O'zbekistonga kelgan odamni masalan O'zbekistonni iqtisodiy salohiyati bilan tanishtirish, qayerga qanaqa investitsiya qilish mumkin, qanaqa sharoitlar yaratilyapti, biznes iqlim qanaqa degan sharoit nimalarga savollarga kim javob beradi? Hozirgi kunda mana shu boshqarma O'zbek tashqi ishlar vazirligida tashkil qilingan investitsiya bo'yicha boshqarma javob beradi. Bu juda ham zarur va kerak boshqarma. Rahmat. Marhamatga savolingiz bormi? Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli spikerlar. Ilhom Tejiyev, ikkita savolim bor. Birinchisi, sizga ma'lumki, mana shu MDH tashkil topgandan boshlab biror marta MDH sammiti O'zbekistonda o'tkazilmagan. Prezidentimiz tashabbuslari bilan 2020 yilda o'sha MDH sammitini O'zbekistonda o'tkazish tashabbusi ilgari surilyapti. Aytingchi, O'zbekistonni MDHda ishtirokining yangilangan shakldagi formatdagi ishtiroki qayerda nimalardan iborat bo'ladi? Bu birinchisi. Ikkinchisi, hozir migratsiya bo'yicha gapirdik, lekin bizga ma'lumki, prezidentimiz tashabbuslari bilan mehr alohida o'sha bir operatsiyasi amalga oshirilyapti, jumladan o'sha chet ellarga adashib borib qolgan o'zbekistonlik fuqarolarni qaytarish masalalari, jumladan mana bizga ma'lum Suriya va Iroqdan o'sha 2 va undan ortiq samolyotda bizning fuqarolarimiz qaytdi. Endi mana shu masalalarda bundan keyingi ishlar yana davom ettiriladimi? Rahmat. Albatta davom ettiriladi. Bu ishlar birinchidan mana MDHni aytdingiz, mustaqil davlatlar hamdo'stligida biz masalan doimo qatnashib kelganmiz. Lekin qatnashganimiz juda chegaralangan darajada. Masalan, ularda juda ham ko'p har xil tashkilotlar bor. Biz o'sha tashqi ishlar vazirlarining uchrashuvi yoki bo'lmasa hukumatlar rahbarlarining uchrashuvi va davlat rahbarlarining uchrashuvida qatnashib kelganmiz, lekin O'zbekistonda hech qachon MDH davlatlarini mana shu tashkilotda biror bir tadbir o'tkazilmagan. Biz yana yilga nafaqat sammit o'tkazmoqchimiz, balki biz yana yilga mana shu MDH mustaqil davlatlar tashkiloti hamkorlik tashkilotiga biz raislik qilyapmiz yana yilga. Ana shu raislikni biz o'zimizga oldik, mana shu davlatimiz rahbarining tashabbuslari bilan. Ana shu raislik doirasida biz yaqinda mana shu raislikni qanaqa amalga oshiramiz? Hozir mana Turkmaniston dedi raislik. Turkmanistondan bizga o'tyapti 2020 yilda. Mana shu raislikni qanaqa amalga oshiramiz degan konsepsiyani ishlab chiqdik. Bu konsepsiya yaqinda ana shu ijroya nimani mustaqil davlatlar hamdo'stligini Minskdagi ijroya qo'mitasida prezentatsiya qilindi. Taqdimoti o'tkazildi. Buni hamma davlatlar, mana shu MDH davlatlari, MDH hamkorlik tashkiloti, MDH davlatlariga a'zo bo'lgan vakillar hammasi juda ma'qulladi, chunki uni mana shu konsepsiyani ichida juda ko'p tadbirlar. Birinchidan nimadan boshlasak, agar tashqi ishlar vazirligining uchrashuvi bizga o'tishi, demak, nimani o'tishi hukumat bugun mana xabaringiz bo'ldi mana Shanxay hamkorlik tashkilotlariga. Xuddi shunga o'xshab mana yangi yilga, demak, mana shu mustaqil davlatlar hamdo'stligi tashkiloti sammiti O'zbekistonda o'tadi. Endi konsepsiyaning doirasida juda ko'p, men hozir hammasini aytib vaqt yo'qotmaylikda, juda ko'p tadbirlar bor uning ichida. Madaniy sohada, xavfsizlik sohasida, iqtisodiy sohada, innovatsion sohada, informatsion texnologiya sohasida, yoshlar sohasida, turizm sohasida juda ko'p tadbirlar bor. Ana shu tadbirlarni o'tkazishga biz tayyorgarlik qilyapmiz. Ana shu konsepsiya bo'yicha biz yo'l xaritasini ishlab chiqdik. Albatta, mana shu yo'l xaritasi boshqa davlatlar bilan kelishib, tashkilotlar nazoratida bo'ladi va ana shu mo'ljallangan, rejalashtirilgan tadbirlarni yuqori darajada o'tkazishga biz hamma chorani ko'ramiz. Bu birinchisi, ikkinchisi, albatta, bu biz masalan Shanxay hamkorlik tashkilotiga 2022 yilda raislik qilmoqchimiz. 2000 navbat bo'yicha biz raislik qilamiz. Unga ham juda katta tayyorgarlik bo'lyapti. Hozirgi kunda agar xabaringiz bo'lsa, masalan, Samarqandda juda katta miqdorda tayyorgarlik qilinyapti. Bu masalan xalqaro tashkilotlarning O'zbekistonda yig'ilishini o'tkazilishi, bu ham keyingi paytda O'zbekistonning xalqaro maydonda obro'sini oshib borayotganidan dalolat beradi. Mana hozir aytishdi bu yerda. Biz ona 15 oktyabrda davlatimiz rahbari Bakuda Turk tillar kengashiga a'zo bo'ldik. U yerda to'laqonlik a'zo bo'lib ishtirok etdilar va nutq so'zladilar. U yerda ham juda ko'p tashabbuslar bildirildi. Shuning uchun ham aytmoqchimanki, mana xalqaro tashkilotlarni biz oldin bu nimada qatnashmaganmiz. Shuning uchun ham biz yaqinda nimada ham qatnashamiz. Mana Istanbul nimada Turkiyada nima bor? Nimada Eronda, poytaxt joylashgan Tehronda iqtisodiy hamkorlik tashkiloti, ECO deydi. Bunga 10 ta davlat kiradi.
Unga ham shu oxirgi marta 2002-yilda qatnashgandik. Undan keyin qatnashmasdan qo'ydi. Yaqinda men o'zim borib, mana u yerda tashqilar vazirlarining uchrashuvi bo'ldi, Antaliyada bo'ldi, qatnashdik, u yerda o'zimizni fikrlarimizni bildirdik. Mana shu hozirgi kunda mana shu xalqaro tashkilotlarda biz ishtirokimiz keyingi paytda rivojlanib boryapti, undan keyin rivojlanib boradi. Bu ishonch O'zbekistonga bo'lgan. Rahmat, bitta savolingiz, savol berasizmi? Marhamat, hozir sizdan oldim bitta savol keldi. Bu ham muhim, Ilhom Toychiyevich. Tashqi ishlar vazirligining birinchi bir murojaati bo'lardi, agar bizni formatda shuni aytsangiz yaxshi bo'lardi. O'zbekistonning tashqi imiji juda ham yuksalib boryapti, kuchayib boryapti. Bu ham tabiiy hol, mamlakat ichidagi ochiqlik va raqobat mana shunaqa bir vaziyatlarni albatta kamayishdan umid bormiz, kamayadi degan yaqin xulosaga kelishimiz mumkin. Lekin ba'zi bir ijro tizimini rahbarlari, ijro organlari, hokimlarini baribir muomalasi, madaniyati, ayniqsa ommaviy axborot vositalari bilan bog'liq mojarolari O'zbekistonning tashqi imijiga ta'sir qilmayaptimi? Tashqi ishlar vazirligi nima deydi hokimlarga yoki mutasaddi rahbarlarga degan savol paydo kelyapti. Endi o'zingiz mana juda tajribali jurnalistsiz, butun dunyoda jurnalistlarni 4-chi hokimiyat deydi. Jurnalistlar haqiqiy 4-chi hokimiyat. Agar bir ochiq davlatda, liberal bir nimalar rivojlangan, omillar rivojlangan davlatda bu jurnalistlarning obro'si juda baland. Jurnalistlar juda ham ichki siyosatga, ham tashqi siyosatga ta'sir qiladi. Ularning fikri. Shuning uchun albatta bu jurnalistlarga bo'lgan munosabat albatta butun dunyoda buni masalan agar bir negativ munosabat bo'ladigan bo'lsa uni qoralaydi. Qoralaydi albatta. Shuning uchun ham biz bu tashqi ishlar vazirligi xodimlari biz o'ylardikki, mana shu jurnalistlarimiz bilan muloqotni albatta juda bir uni gaplayotganda bir ular bilan bo'lgan muloqot etika tomonidan, ular bilan madaniyat tomonidan, hurmat tomonidan buni to'g'rilashimiz kerak. Lekin bu voqeani tabiiy qabul qilish kerak. Bunaqa demokratik davlatlarda bunaqa ziddiyatlar bo'ladi aslida. Bo'ladi albatta. Bu masalan juda ko'p joyda, masalan AQSh o'zida ham, masalan boshqa davlatlarda ham, Yevropa davlatlarida ham jurnalistlar bilan urushib, jurnalistlarni hatto mana endi uni o'z misol qilib aytmayligu, juda ko'p misol. Men hayotimda ko'p ko'rganman bunaqa misollarni. Jurnalistlar bilan urushib, lekin ular bilan urushi yaxshilikka olib kelmaydi. Shuni bilish kerak. Men juda ko'p mana Yevropa davlatlarida ko'rdim. Kimda kim jurnalistlar bilan aloqani buzsa, oxiri borib o'shani, demak, hayotini tugatadi. Ishdan yoki ketadi yoki bo'lmasa bir davlatda, dunyoda obro'si, davlatda obro'si ketadi. Demak, umumiy xulosa qilish mumkin. Jurnalistlarga bo'lgan hurmatni oshirishimiz kerak. Ular bilan bo'lgan muloqot qilish madaniyatini oshirishimiz kerak, kuchaytirishimiz kerak. Umuman olganda, bunaqa ziddiyatlar tashqi imijga ta'sir qilishi mumkin. Shunaqa xulosaga kelishimiz mumkinmi? Qiladi ta'sir. Rahmat, marhamat, savol. Assalomu alaykum. Men Elyor Usmanov, siyosatshunos, politexnolog. Ikkita savolim bor edi. Birinchisi Ilhom aka Toychiyevga, ikkinchisi esa Ilhom Toychiyevichga, ikkinchisi partiya a'zolariga. Mana 29 noyabrda bo'lib o'tgan Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlarining maslahat uchrashuvlarini hammamiz kuzatdik. Ularga bu uchrashuvdan keyin bo'lgan barcha xulosalarni chiqardik. Endi ekspertlarni, boshqa chet ellik ekspertlarni, o'zimizning ekspertlarni bir savol qiynaydi. Bu savol ushbu format kelajakda qanday mantiqiy davomga ega? Bu format kelajakda institutga aylanadimi, yo'qmi? Ikkinchi savolim, partiya bugungi kunda bu saylov jarayonlarida partiya a'zolari partiyalar, umuman siyosiy partiyalar tashqi siyosatga oid o'z fikrlarini bildirishni boshlashdi. Tashqaridagi hamyurtlarimizni manfaatlarini himoya qilishga oid savollarni ko'tarib chiqishmoqda. Lekin bu yerda eng haligi savol tug'diradigan vaziyat shundaki, ular qanday qilib ushbu manfaatlarni shakllantirishyapti, qanaqa qilib o'rganishyapti, qanday texnologiyalardan foydalanishyapti yoki ular o'zligi kabinetda o'tirib shakllantirishyaptimi? Asosiy savollar shu edi, rahmat. Marhamat. Rahmat. Rahmat. Mana xabaringiz bor, mana 29 noyabrda bo'lib o'tgan Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlarining maslahatlashuv uchrashuvi nima bilan yakunlandi. U yerda albatta ana shu butun kelishuvlar, siyosiy sohadagi, iqtisodiy sohadagi, gumanitar, ekologik sohalardagi kelishuvlari hammasi shu nimaga kiritilib, yakuniy hujjatga kiritilib, yakuniy hujjat, ya'ni qo'shma bayonot. Markaziy Osiyo davlatlarining maslahatlashuv uchrashuvining qo'shma bayonoti imzolandi. Bu bayonotdan tashqari
регламент имзаланды. Но регламент сіз яхшы біласыз, нимадан ибарат. Регламент мана шу бізді, мана шу форматтегі ішларымызды хар насаны язып койлыген қанақы үшін. Масалан, хабарыз бор, мана ахбарат, омай ахбарат васыларды білген болсайыз керек, кейінгі үшілешу, яны келге Қырғызстанда болдыген болды. Демек, бұ форматтегі үшілешу, хазыр хамма қолап қуады давлат рахбарлары, бұ давамилігі давам етеді. Мен бая айттым ки, Uchrashuv eng katta natijasi mana shu O'zbekiston va O'zbekistonda bo'lib o'tgan mana shu uchrashuv eng katta natijasi. Mana shu Markaziy Osiyo davlatlarining yaqinlashishi birdamligi to'xtatib bo'lmaydigan jarayonga aylandi dedim. Demak, bu davom etadi. Davom etadi va albatta mana shu reglament asosida bu ulardan davlat rahbarlari uchrashuvidan oldin ekspertlar uchrashib, uni kun tartibi, imzolanadigan hujjatlar va muzokara qiladigan savollarni ko'rib chiqib, undan keyin mana tashqi ishlar vazirlari uchrashyapti, undan keyin davlatlar rahbarlari uchrashib, ana shu tayyorlangan hujjatlarni ko'rib chiqib, yakuniy imzolash bilan imzolanadi. Shuning uchun ham men aytmoqchimanki, bu haqiqatda ham kelajakda juda kelajagi bor davlat. Bu nimamiz format, mana shu formatdagi bu formatni kelajakda davom etishga katta asos solindi O'zbekistonda. Yana bitta fikr bilan xulosa qilish mumkinmi? Mana ko'rdik, kuzatdik. O'zbekiston prezidenti, Qozog'iston birinchi prezidenti Elbashi va Turkmaniston, Qirg'iziston bilan bu maslahat uchrashuviga kelgan barcha Markaziy Osiyo mamlakatlari rahbarlari uchun taklif, tashabbuslar uchun teng maydon berildi. Mana shu imkoniyat ham uni yashovchanligini ta'minlashi mumkinmi? Imkoniyatlar tengligi. Albatta, mana hozir qabul qilindi u tashabbus. Albatta. Mana shu imzolangan qo'shma bayonot asosida biz hozir yo'l xaritasini ishlab chiqyapmiz. Yo'l xaritasi bir tomonlama O'zbekiston o'zi ishlamayapti buni. Biz mana shu qo'shni davlatlar bilan kelishib, ularning fikrini olib, ularning fikrini olgandan keyin jamlagandan keyin keyin mana shu yo'l xaritasini ishlab chiqyapmiz. Shunda mana Turkmanistonning fikrini, Qozog'istonning fikrini, Tojikistonning fikrini, Qirg'izistonning fikrini olib, ular bilan hammasini ko'rib chiqib, birga kelishganimizdan keyingina inakin yo'l xaritasi tasdiqlanadi. Bu albatta juda katta buni kelajakdagi kelajagiga juda katta ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Rahmat. Keyingi savol partiyalarga. Iltimos, bizni juda katta auditoriya kuzatib boryapti, yana savollarimiz ko'p, vaqtimiz oz qolyapti, shuning uchun qisqa. Haqidagi savol bo'ldi. Asosan agar to'g'ri tushungan bo'lsam, bu programmada, saylovoldi dasturimizda hech qaysi bandimiz bu xonada, kabinetda o'tib tuzilgan emas. Bu oylar davomida o'sha aholining ichida, qishloqlarda oilama-oila kirib bu masala o'rganildi. Kim qaysi mamlakatga ketdi? Chunki biz o'rganishimiz shunday bo'ldiki, bitta qishloqqa aholisi asosan o'sha bir-birini yetaklab ma'lum bir hududga boradi va u joydan qaytib kelganlar o'sha mamlakatda qanday muammolarga duch keldi. Uni maosh topishi, yashash sharoiti, ijtimoiy huquqlari qanday ta'minlangani. Shuning uchun ham biz taklif kiritayapmiz. Bu chet elga mehnat migranti bo'lib ketayotgan odamni albatta munosib haq to'lanadigan yuqori malakali ishga o'rgatib jo'natish. U qora ishchi emas, balki o'sha ma'lum bir kasbni egallagan malakali ishchi qilib, ana o'shandagina ular munosib haq ola oladi va uning huquqlari ta'minlanadi. Bundan tashqari, biz parlamentga shu haqda qonun kiritamiz. Albatta bunday fuqarolarimizning haq-huquqlarini chet ellarda ta'minlash haqida. Biz Adolat Sotsial-demokratik partiyasining saylovoldi dasturida ham mehnat migrantlarini haq-huquqlarini himoya qilishga katta e'tibor qaratilgan. Bu yerda asosan ikkita yo'nalishda vazifalar belgilab olingan. Birinchisi mehnat migrantlari va ularning oila a'zolarini himoya qilish to'g'risidagi xalqaro konvensiya bor. O'zbekiston unga qo'shilgan. Mana shu xalqaro konvensiyani normalarini O'zbekiston qonunchiligida aks ettirish va implementatsiya qilish vazifasi va yuqorida aytdim, mehnat migratsiyasi to'g'risidagi qonunni qabul qilish vazifasi belgilab olingan. Albatta, bu o'z-o'zidan yoki havodan olib yozilgan vazifa emas. Buni saylov dasturiga kiritish uchun juda katta o'rganish ishlari ketdi. Jumladan o'sha mehnat migrantlari, ularning oila a'zolari bilan biz ishchi guruh tuzib, shu kompleks ravishda o'rganib chiqib, undan keyin mana shu vazifalarni biz saylovoldi dasturimizga kiritdik. Endi saylovdan keyin bu vazifalarni ishchilik bilan hayotga tatbiq etamiz. Marhamat.
Bu masalada O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi o'zining amaliy ishlarini boshlab yuborgan, allaqachonoq. Bunda biz ikki xil yo'lni tutyapmiz. Birinchisi bu partiyalararo diplomatiyani rivojlantirish. Bu yerda biz Rossiya va Qozog'istonning yirik partiyalari bilan hozir hamkorlik o'rnatish. Birinchi navbatda mana Yedina Rossiya bilan hamkorlik o'rnatildi. Bizning partiyaning delegatsiyasi borib, o'sha joylarda bizning mehnat migrantlari bilan uchrashib, o'sha muammolarni o'rganib, ularni tizimli hal qilishga yo'nalgan ishlarni birgalikda shu siyosiy kuchlar bilan olib borishni o'ziga maqsad qilib qo'ygan va bu borada ishlar boshlangan. Ikkinchi tomoni mana hozirgina aytdik, Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga qo'shilish masalasi. Lekin qo'shilishdan oldin biz shu tashkilot bilan hamkorlikni ham olib borishimiz mumkin. Mana shu hamkorlik yo'nalishida ham biz birinchi navbatda mana shu mehnat migrantlarini manfaatlardan kelib chiqmoqdamiz. Yana bir masala bor, bu yaqinda qabul qilingan prezidentimiz tomonidan qonun shu qarorida ham mana shu O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasining tashabbusi bilan mehnat migrantlariga O'zbekistonda uy-joy olish uchun shu imtiyozli kreditlar ajratilishi masalasi qo'yildi va bu ham bu jarayon ham boshlandi. Va bundan tashqari yana bir masala bor. Bizda madaniy markazlarimiz bor. Milliy madaniy markazlarimiz bor. Mana shu milliy madaniy markazlarimiz ham hozir O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi bilan o'zaro hamkorlikda mana shu masalalarga yo'nalishgan. Ular o'sha mamlakatlar bilan hamkorligi bor. Misol qilib keltirishim mumkin, polyak milliy madaniy markazi tomonidan shunday tashabbus ilgari surildi. Demak, o'sha Polshada hozir juda ham o'zbekistonlik ishchilarga juda ham katta ehtiyoj bor ekan. Mana shu bizni ishchilarimizni o'rgatib, mana shu Polshaga maqsadli yuborsak, ular himoyalangan ish joylariga ega bo'ladilar. Rahmat. Savolingizga javob sifatida shuni bildirmoqchimanki, aynan O'zbekiston Milliy tiklanish demokratik partiyasi partiyalar tarixida birinchi marotaba siz aytganchalik joyida o'tirib emas, balki joylarga chiqib, ya'ni Rossiya Federatsiyasining bir qator mintaqalarida bo'lib, bugungi kunda u yerda faoliyat yuritayotgan vatandoshlarimiz, ular xoh migrant bo'lsin, xoh intelligensiya vakillari bo'lsin, xoh quyi ishlarda, xoh balki nima deydi, obro'li ishlarda ishlayotgan o'zbekistonlik yurtdoshlarimiz, vatandoshlarimiz bo'lsin, ularning hayoti bilan yaqindan tanishib kelgandan keyin biz birinchi navbatda o'zimizga xulosalarni chiqarib oldik va bu qilgan xulosalarimizning asosiysi mana hozirgina ta'kidlab o'tilgan o'sha inson huquqlari sohasidagi 9 ta xalqaro asosiy hujjat bo'lsa, O'zbekiston qo'shilmagan 2-tasi qolgan. Birtasi bu o'sha xalqaro migrantlar va ularning oila a'zolarining huquqlarini himoya qilish to'g'risidagi xalqaro konvensiya, biz bunga qo'shish taklifini beryapmiz o'z saylovoldi dasturimizda va shuni asosida tashqi mehnat migratsiya va migrantlarning huquqlarini himoya qilish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonun loyihasini ishlab chiqyapsiz. Ikkinchi, biz berayotgan milliy tiklanish berayotgan taklif shundan iboratki, bu bugungi kunda O'zbekiston xalqaro migratsiya tashkilotiga a'zo bo'lgani bilan migratsiya data indeksi degan ko'rsatkich bor. Vaholanki O'zbekiston bu ko'rsatkichda bu indikatorda ishtirok etib kelmayapti. Agar O'zbekiston ham mana shu xalqaro migratsiya tashkilot tomonidan doimo yuritilib keladigan 35 ta davlat bugungi kunda ishtirok etayotgan migratsiya data portaliga migratsiyaga oid barcha ma'lumotlarni kiritib, bu sohadagi shaffoflikni ta'minlaydigan bo'lsak, o'ylaymizki, O'zbekistonda nafaqat migrantlar huquqlarini himoya qilish, balki O'zbekistonga kelayotgan xorijiy ishchi kuchlarni ham O'zbekistondagi mehnat huquqlarini kafolatlashga xizmat qiladi. Rahmat, marhamat. O'zbekiston Ekologik partiyasi mana shu quyidagi masala bo'yicha o'z pozitsiyaga ega. Bizni vatandoshlarimiz chetga chiqib ishlayotganda albatta qayta ishlayotganda qat'iy nazar ekologik muhit, atrof muhitni tozaligi, talablarga javob berganligi, sanitar normalarga javob berganligi alohida ahamiyat berishni talab qiladi. Bundan tashqari mana shu bizni vatandoshlarimiz yegan ovqat ekologik toza, xavfsiz oziq-ovqat, xavfsiz ekologik, xavfsiz ichimlik suv bilan ta'minlash, toza havo bilan ta'minlashni alohida yana muhim masala deb bilamiz. Va umuman olganda yashash sharoitlari hozirgi zamon talablariga javob berish kerak. Xavfsizlik tomonidan, ekologik talablar tomonidan va sanitariya epidemiologik normalar tomonidan. Yechim bormi? Albatta, yechim bor. Yechim taklif qilyapsizlarmi? Yechim bor, xalqaro tajribada bu normalar mavjud. Mana bu yerda xalqaro mehnat tashkilotini eslaganmiz. Bu tashkilot albatta talab qiladi. Mana shu
талапларын бизам өзимиз дастурмизга. Рахмат. Мархамат. Рахмат. Мархамат. Ассаламу алейкум, Ғуламжон ака. Рухсат берсеңіз, ikkita savol bilan Ilhomjon Toychiyevichga murojaat qilmoqchi edim. O'zimni tanishtirish esimdan chiqdi. Yelena Chuyanova, Xalqaro press-klub xodimi. Birinchi savolim shunaqaki, davlatimiz rahbari dekabr oyida Yaponiyada rasmiy tashrif bilan bo'ladilar. Aynan ushbu tashrif doirasida qanaqa shartnomalar imzolanishi rejalashtirilgan va kimlar bilan, aynan kimlar bilan uchrashuvlar bo'ladi? Umuman ushbu tashrifda O'zbekiston qanaqa manfaatlarni ko'zlamoqda? Bu birinchi savolim. Ikkinchi savolim biroz qiziqroq. Bilamizki, O'zbekistondagi xalqaro tashkilotlarning ayol rahbarlari bor. Ashita Mittalda aytishimiz mumkin, Helena Fraserda aytishimiz mumkin. Yoki rasmiy elchilar ham, xorijiy mamlakatlarning elchilari ham ayol elchilar bor. Afsuski, biz Tashqi ishlar vazirligida tarkibida ayol rahbarlarni uchratmaymiz. Yoki elchilarimiz orasida ham ayol elchilarimiz yo'q. Aynan bu holatga Tashqi ishlar vazirligi qanday munosabatda? Rahmat. Rahmat. Bu bergan ikkita savolingiz nihoyatda muhim. Albatta, Yaponiyani bilasiz. Yaponiya nihoyatda salohiyati kuchli davlat. Nihoyatda boy davlat. Iqtisodiy tomondan doimiy uzoq yillar davomida birinchi iqtisod bo'lgan dunyoda. Shuning uchun Yaponiya bilan bizning mustaqil bo'lganimizdan beri aloqalarimiz nihoyatda yaxshi. Hamma tomondan. Yaponiya bilan mutlaqo bizning siyosiy qandaydir muammolar yo'q. Faqatgina bizning manfaatimiz, bizning qiziqishimiz Yaponiya bilan iqtisodiy aloqalarni rivojlantirish. Mana bunday bir katta bir davlatga, nufuzli davlatga bizni davlatimiz rahbarini tashriflarini tashkil qilish ham bu juda katta mas'uliyatli ish. Bunga masalan davlatimiz rahbarlari ham o'zlari ham juda katta ahamiyat beryaptilar va umuman hozirgi kunda butun tizimda katta ish olib borilyapti. Hozir juda ko'p delegatsiyalar borib kelyapti. Hozir ham bir qancha delegatsiya mana yaqinda men 2 kun o'zim gaplashdim mana Tashqi investitsiyalar va savdo vaziri Umurzoqovman o'sha yerda delegatsiya bilan birgalikda ishlanyapti. Asosiy maqsad nima? Asosiy maqsad mana shu Yaponiya bilan ko'proq iqtisodiy aloqalarni rivojlantirib, Yaponiyadan investitsiya olib kelish. Hozirgi kungacha Yaponiyadan investitsiya olish nihoyatda qiyin. Chunki biz uni bilamiz, chunki Yaponiya hech qachon birorta bir davlatga investitsiya qilishga harakat qilmaydi. Ular grant beradi. Grant beradi va imtiyozli kredit beradi. Lekin biz hozirgi kunda mana shu biz asosiy maqsadimiz shu Yaponiyadan ham O'zbekiston iqtisodiga investitsiyalar olib kelish va hozirgi kunda asosiy e'tibor ana shu bitimlarni tayyorlash, bu iqtisodiy masalada, investitsiya masalasida, suv masalasida boshqa masalalarda har bir delegatsiyalarni borib keladi qishloq xo'jaligida. Keyin Yaponiyaning tajribasini o'rganadigan bo'lsak, hamma sohada Yaponiya tajriba oliy darajada. Mana shu darajalarda o'rganib, hozirgi kunda ana shu Yaponiyaga tashrif juda katta bir nufuz bilan va katta bir natija bilan ishlab o'tkazishga harakat bo'lyapti. Endi albatta Yaponiyaga borgandan keyin Yaponiyaning bosh vaziri bilan uchrashuv bo'ladi. Yaponiyaning masalan parlamentining rahbari bilan uchrashuv bo'ladi. U yerda mana ko'zda tutilyapti, hozir aytsa bo'ladi, u sir emas. Nagoya degan Yaponiyaning katta shahri bor. Nagoya bu o'sha Yaponiyaning juda katta bir salohiyatga ega bo'lgan shahar. Ana shu shaharga borish ko'zda tutilyapti. Endi hozir qancha hujjat bo'ladi degan nimani men sizga sonini ayta olmayman, chunki hozir ishlanyapti. Balki bu 10 ta bo'lar, balki 15 ta bo'lar, balki 25 ta, 20 ta bo'lar. Lekin hammasi mana shu iqtisodiy sohaga qaratilgan. Rahmat. Ikkinchi savol. Ikkinchi savolingiz Tashqi ishlar vazirligida ayollar bor-a? Sadrun aka ishlaydi-a? Ha, vazirlikda bor. Elchi. Marhamat. Sizda endi mana juda yaxshi savol berdingiz. Hozirgi kunda mana gender masalasi juda katta ko'tarilyapti. O'zbekistonda bu gender savolligi biz ilgaridan juda katta ahamiyat beriladi. Hamma joyda bilasizlar, mana bosh vazirimizning muvvullari ayollar bo'yicha doim ayol bo'lgan, viloyatlarda, rayonlarda hamma kesimda hammasi ayollar bo'lgan, mana shu savollarga javob beradigan. Albatta, diplomatiyada ham ayollar ko'p bo'lish kerak. Buni biz ham tan olamiz. Diplomat bizni, masalan, markaziy hozirgi kunda apparatimizda ayollar bor. Yetarli ayollar bor. Diplomatlar ham bor, lekin hozirgacha elchi chiqmadi haqiqatda ham. Men o'zim mana Hindistonda 97-yil elchi bo'lib borganimda, dipkorpus Hindistonda juda katta. Hindiston katta davlat juda ham. Juda katta dipkorpus bor u yerda. Har xil xalqaro tashkilotlar bor, ularning vakillari bor. Shu Latin Amerika davlatlarining hammasi elchilari ayollar edi. Paragvay elchisi, Argentina elchisi, Chili elchisi ayol edi. Keyin Misr elchisi, Egipt. Misr elchisi ham ayol edi. Men hayron qoldim. Slovakiya elchisi ayol edi. Juda ayollar elchilardan ko'p edi. Endi albatta hozirgi kunda endi elchi bo'lish ham bu oson ish emas. Bunga birinchidan o'zi tayyor bo'lish kerak. O'zi tayyor bo'lish kerak. Chunki diplomatiyada
Bu nafakat algı tili bilişingiz, ya ki bu mesela siyaseti bilişingiz. Bu diplomatik cüde keng tarmaklık bu kasb. Bunu hemen asana bilişiniz gerek. Bana koz gepiriyemiz, suunu gepiriyemiz, üniversiteni gepiriyemiz, ekologiyeni gepiriyemiz. Her tamallımı bilimge ege buygen nima buluş gerek, kadir buluş gerek. Şunun için biz tayarımız, bana hazır ayarlarımız, bana uzunmam buraya için matemini geplaştık. Hazır yani, kub mege sorular bulu yaptı, parlamentte sohbet bergenimizde hem sorul verişti bizge. Kaçan ayarlarını kub enteresilerdi, ayarlarına el çıkış gerekti. Bana bunu tarafdarım var. Kutak halası yakın günlerde, yakın yıllarda benim için ayarlardan hem katı katı davlarlarda Özbekistan'ın elçisi bulup, Özbekistan'ın manfaatını, hukukunu himaye kıladı degen niyetlerimiz. İlhom Tüçüvüç, Yelena'nın sorularını az güne tuldurup, ben bir de kızık sorul bir mahcumum. Mana siz uzoq yillik tajribaga ega bo'lgan diplomatsiz. Umuman o'zi xalqaro tashkilotlar mana Helena Fraser xonimni Mishtil nimani UNESCO'ni, UNICEF'ni xalqaro vakolatxonasi rahbarini misol keltirdi. Umuman haqiqatan ham shunday. O'zbekistonda ham 30-40% xalqaro tashkilotlar rahbarlari ayollar. O'zingiz mana Misr elchisini misol keltirayapsiz. Umuman ayol diplomatlarning ko'payishi, diplomatik munosabatlarda qanaqa plyuslari bor? Aloqalarni qanaqadir ayollarga xos bo'lgan mutaaddillik olib kiradimi? Olib kiradi albatta, chunki mana diplomatiyada asosiy nima talab nima? Muzokara olib borish. Muzokara olib borish o'ziga yarasha bir talantlik, talant bo'lish kerak. Uni ishontirib bilish kerak. O'zingizni partneringizni bir o'sha muzokara darajasida davrida ishontirib bilmasangiz, natijaga erishmaysiz. Endi masalan erkaklar erkaklar bilan uchrashganda unga yo'q deyish bemalol mumkin. Yo'q deyish bemalol mumkin. Ayol bilan uchrashganda unga diplomat bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, qanaqa muzokara bo'ladi, yo'q deyish qiyin. Shuning uchun ayollar ko'proq menimcha natijaga erishadi bunda. Demak, O'zbekiston ayol elchilarini ko'paytirishdan manfaatdor. Manfaatdor. Rahmat. Manfaatdor. Rahmat. Bormi savol? Marhamat. Marhamat. Assalomu alaykum. Rushana Alakbarova, jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universitetining talabasiman. Savolim Ilhom Toychevichga yo'naltirilgan. O'zbekistonning Yevro-Osiyo iqtisodiy ittifoqiga kirishi g'arb mamlakatlari bilan bo'lgan munosabatimizga ta'sir qila oladimi? Qaytaring. O'zbekistonning Yevro-Osiyo iqtisodiy ittifoqiga kirishi bizning g'arb mamlakatlari bilan munosabatimizga ta'sir qila oladimi? Ta'sir qilishi mumkinmi degan? Tushundim, tushundim. Men qoya aytib o'tdim. Hammada bor, agar shuni bir ochiq aytib kelsangiz. Men qoya aytib o'tdim. Biz rahmat. O'zimizni tashqi siyosatimizni, tashqi iqtisodiy siyosatimizni faqatgina O'zbekistonning milliy manfaatdan kelib chiqib olib boramiz. Mana Yaponiyani, Yaponiya deyman, nimani Napoleonni tashqi ishlar vaziri bo'lgan Talleyrand. Talleyrand aytganki, diplomatiya shunday san'atki, vujudga kelgan holat bilan hamkorlik qilish. Bu diplomatiyaning san'ati. Shuning uchun bugungi kunda bizni manfaatimizga tur tashkilotga kirish manfaatimiz javob beryaptimi? Biz sharqqa yoki g'arbga yoki shimolga yoki janubga qaramasdan o'zimizni manfaatimizni o'ylab ishlash tutishimiz kerak. Shuning uchun ular ham tushunadi, chunki biz mana hozir men bekorga bir 10 ta faktor aytganim yo'q, 10 dan ortiq faktor aytdim men sizga. Yana buni qaytarib aytish mumkin. Mana shu faktorlarni hisobga olganda, masalan, ular ham tushunadi, mana boshqa davlat, ular ham hamma bilan hamkorlik qilyapti. Nimaga endi biz hamkorlik qilsak, ular qandaydir xafa bo'lish kerak. Menimcha hech qanday bu yerda siyosiy yo'q, siyosat. Biz faqatgina iqtisodiy tomondan hisoblab, iqtisodiy tomondan yondashib, iqtisodiy tomondan qiziqish bildiryapmiz. Shuning uchun men o'ylaymanki, bu bizni tashkilotimizga hech qanday ta'sir qilmaydi va boshqa davlatlarni, g'arb davlatlarining tashkilotiga hech qanday ta'sir qilmaydi. Ular tushunadi bizni, chunki ular ham o'zining manfaatini ko'zlab, o'zining tashkilotini olib boradi. Bitta hozir 1.3 bitta shu savolga xulosa qilib ayta olasizmi? Ko'p yillar davomida, mana shu o'tgan yillar davomida O'zbekiston tashqi siyosatda ba'zi bir mamlakatlarga qaramlik his qildi. Ba'zida Qo'shma Shtatlar bilan, ba'zida Rossiya bilan, ba'zida Xitoy bilan rivojlandi. Shu nuqtai nazardan bu bosim yechildimi, to'liq yechildi deyishga asosimiz bormi? Bugun milliy manfaatlarni ustun ko'rib, har qanday yirik va kichik mamlakatlar bilan teng diplomatik aloqalarni rivojlantirish bosqichiga o'ta oldimi O'zbekiston? O'ta oldi desak bo'ladi, chunki mana nomini aytmayman, bitta misol keltiraman. Bir Amerikada bir nima kruga so'l qilayotgan paytimizda, bir davra suhbat qilayotgan paytimizda bir taniqli bir nima siyosatchi savol berdi. O'zbekiston tomoniga. Bu O'zbekiston vakillari janoblar, bu sizlarda qanaqa siyosat? Haliga soat bor, maytnikovay. Bu tomonga, u tomonga o'tadi. Nimaga shunaqa siyosat olib borasizlar? Agar Amerika bilan aloqani yaxshilasanglar, yaxshilasanglar, Rossiya bilan ham yomonlashasizlar.
Agar Rossiya bilan aloqangiz yaxshi bo'lsa, Amerikani ham yomon qilasiz aloqani. Nimaga? A bu qandaydir bir to'g'ri yo'l bilan o'zingiz siyosatni olib borsangiz bo'lmaydi degan savol berdi. Bu bo'lgan gap aytayapman sizga. Kimligini aytmayman, lekin shu savol bo'ldi. Shuning uchun men doim aytamanki, doim aytamiz. Biz O'zbekiston tashqi siyosatini, tashqi iqtisodiy siyosatini faqatgina o'zimizning milliy manfaatimizga javob bergan holatda olib borishimiz kerak. Bizning milliy manfaatga javob beradimi? Hech qanday qaramasligimiz kerak. Bizga javob beradi. Demak, shu bilan biz aloqa qilishimiz kerak, hamkorlik qilishimiz kerak. Bugun bizning milliy manfaatimiz javob beryaptimi mana shu Yevropa iqtisodiy hamkorlik tashkilotiga kirish? Unga kirishimiz kerak. Men bu yana ko'p faktorlar aytdim, bitta faktorlar aytdimki, biz mana shu Yevropa iqtisodiy hamkorlik tashkiloti va masalan kollektiv xavfsizlik bitimi bular hammasi mana shu mintaqadagi davlatlar ichiga kirgan. Mintaqadagi savollar ko'rib chiqiladi. Mintaqada birorta bir savol borki, bizning manfaatimiz javob bermas. Hammasi bizning manfaatimiz javob beradi. Lekin biz unda qatnashmasak, u yerda bo'layotgan gapni bilmaymiz. Nima bo'lyapti? Bu bizning manfaatimiz zid bo'lyaptimi yoki bizning manfaatimizni ko'zlayaptimi? Shuning uchun biz men o'ylaymanki, mening fikrim bu, mening fikrim. Biz hamma tashkilotda qatnashishimiz kerak. Rahmat, marhamat. Fikringiz bormi? Savolmi? Savol ham partiya vakillariga. Hozir mana Ilhom Tochiyev juda butun xalqaro jarayondagi masalalarni ko'tarib, juda atroflicha ma'lumotlar berdilar. Avvalo minnatdorchilik bildirmoqchiman buning uchun xalqaro matbuot markaziga. Chunki biz uchun ham juda ham foydali bo'ladi. Chunki aynan Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga mamlakatimizni kirish-kirmaslik masalasidagi debatlar yoki har xil munozaralar o'sha Rossiya Federatsiyasi raisi Valentin Matviyenkoni mamlakatimizga kelib, Senat rahbariyati, davlat rahbari bilan uchrashganlaridan keyin, suhbatlardan keyin ko'p ko'tarilib ketdi. Men o'sha ekspertlarni ko'p jarayonlarida, muzokaralarida, munozaralarida qatnashdim. Shu jarayonlarda bitta keyingi bo'layotgan munozaralarda kuzatib borganimiz bevosita partiya vakillariga tegishligidir. Savol sifatida ham qabul qilishinglar mumkin. Mana e'tibor bersak, qandaydir G'ulomjon aka populistik qarashlar ham yo'q bo'lmayapti. Aytaylik, qandaydir kelgusida bo'lishi mumkin bo'lgan risklar yoki xavf-xatar har xil bo'lishi mumkin bo'lgan kutilmalar, har xil xavf-xatarlarda orqasidan keladigan iqtisodiy yo'qotishlar va hokazo qarashlarni ham bildirayotgan pessimistik qarashlar yoki o'ziga yarasha asoslanmagan qarashlar ham ketyaptida, bu o'ziga yarasha qandaydir chalg'ituvchi fikrlarni ham keltirib chiqaryapti. Bu holat to'g'risini aytishimiz kerak, partiya vakillarining chiqishlarida ham kuzatilyapti. Shuning uchun men sizlarga murojaat qilib, o'zingizlarni xolis fikrlaringizni bildirishlaringizni so'rar edim. Aytaylik, Butunjahon savdo tashkilotiga O'zbekistonni kirish yoki kirmasligi yoki Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga yoki Adimpois, Adimput deymiz, misol uchun. Bu kabi tashkilotlarga kirishiga partiyalar qanday munosabatda bo'lish kerak va bugungi kunda o'zlarini shu saylovoldi populistik saylovoldi jarayonlardan populistik jarayonlarga o'tib ketmayaptimi? Rahmat. Qandaydir foydalangan. Hurmatli senatorimiz, endi senat tilida berdilar-da, bizning formatimiz sal boshqacharoq. Keyin vaqtimiz juda oz qoldi, bizga bor yo'g'i 7 daqiqa vaqt qoldi. Bitta narsa. Maylimi agar bittasi javobini olsak? Senator aytayaptilarki, populistik. Shuni oddiy xalq tilida aytaylik. O'zbekistonni bugun 33.5 million aholisini ongli ravishda fikrlaydigan barcha qatlamiga partiyalarning ba'zi bir chiqishlari xavotir uyg'otdi. Ya'ni Yevrosiyo ittifoqiga O'zbekistonning kirishi sobiq Sovet ittifoqining qayta tiklanishimi yoki Rossiya imperializmimi degan xavotirni paydo qildi. Ochiqcha aytaylik, shu partiyalarda ayrim chiqishlarda bo'ldi. Bu hayb bo'ldimi yoki partiyaning qat'iy munosabatimi? Populizm emasmi deyapti. Shuni odamlarimizga tushuntirsanglar. Nima uchun shunaqa chiqishlar bo'ldi? Marhamat. Albatta aytishim kerak, bu qisqa vaqtda buni tushuntirish juda og'ir, lekin men harakat qilaman aniq misol bilan. O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi bu masalani o'zining elektorati bilan, tadbirkorlar bilan muhokama qilgan. Barcha ekspertlar, mana shu masaladagi iqtisodiy shu yo'nalishdagi ekspertlarimiz ham o'zlarining fikrlarini berishgan, nafaqat iqtisodiy mana shu xalqaro munosabatlardagi ekspertlar ham. Shundan kelib chiqqan holda aytish kerakki, bu populistik emas. Buni har tomonlama partiya o'rganyapti. Buni shu bizning tadbirkorlarimizni bildirgan fikrlari bilan biz mana shu masalaga yondashyapmiz. Nafaqat tadbirkorlarimiz bildirgan fikr. O'sha aytib o'tdim, yuqorida Rossiyada bo'lganimizda mehnat migrantlarini ham
fikrlari, ularning mulohazalari e'tiborga olingan va aytishimiz kerak, bu qaror qabul qilinishi bu bir masala. Ertaga buni jarayonni yo'lga qo'yish, uni rivojlantirish, uni tartib tamoyillarini yo'lga qo'yish u ham juda katta jarayon va mana shu jarayonga O'zbekiston liberal demokratik partiyasi ratsional yondashgan va mana shu yondashuv bilan o'zingizda unaqa xavotir yo'qmi? Sobiq ittifoqni qayta tiklashga harakat bo'lyapti degan siyosiy xavotir yo'qmi? Sobiq ittifoq yo'qolganiga 30 yil bo'ldi. Bugun xalq boshqa. Bugun bizni biznesimiz boshqa, bizni yo'limiz boshqa. O'zbekiston o'zini o'rniga ega bo'lib bo'lgan. Partiyada xavotir yo'q unaqa. Bizda unday xavotir yo'q, chunki biz o'zimizni suverenitetdan kelib chiqqan holda mana shu harakatlarni amalga oshiramiz. Shu savolga javob bering. Shu asosiy savol shu. Biz kengroq uni nima tahlil qilmaylik? Xavotir bormi yo'qmi adolatda? Adolat sotsial demokratik partiyasi bu masalada fikrlarini bildirgan, lekin bu populistik qarashlar emas. O'zbekistonni tashqi siyosatini rasmiy nuqtai nazari bilan usma-us tushadi. Xususan Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga kirish masalasida ham partiyamiz rahbari tomonidan bayonot berildi, Narimon Umarov tomonidan. Ya'ni bu masalada shoshma-shosharlikka yo'l qo'yib bo'lmaydi. Masalani tubdan obdon o'rganib, undan keyin bir qarorga kelish kerak. Ijobiy va salbiy jihatlarni taroziga qo'yish kerak. Tarozini qaysi pallasi og'ir bo'lsa, o'sha qarorga kelish kerak. Bu masalada hozir ishlayotgan O'zbekiston-Rossiya qo'shma komissiyasining xulosasiga tayanish kerak degan fikrni bildirgan. Bu yerda hech qanaqa populistik bayonot yo'q-ku. Demak, xavotir ham xavotir yo'q. Bormi milliy tiklanishda shu xavotir? Ittifoq qayta tiklanadi degan gap-so'zlarga, bahslarga bir yakun qo'ya olasizmi? Sobiq ittifoq qulaganiga mana yaqin 30 yilga vaqtdan yaqinroq vaqt o'tyapti. Bugun geosiyosiy, geoiqtisodiy maydon o'zgacha. Bugun Rossiyani agar mana shu integratsiya sxemasidan o'zini gegemonligiga yoki siyosatini o'tkazish uchun foydalanadi degan bir bashoratchilar bu o'zini oqlagani yo'q. Sababi mana bugun ko'rib turibmizki, qaysidir ma'noda hattoki kecha Belarusiya prezidenti Lukashenkoni bergan bayonotini aslang. Mana integratsiya masalasiga qanday fikr bildi. Bugun Valentina Matviyenko kelib ketgandan keyin bir gapni aytdiki, O'zbekiston Respublikasining prezidenti Shavkat Miromonovich nafaqat etuk davlat arbobi va iqtisodchi sifatida ham bu bizning Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga qo'shilishimiz masalasida har tomonlama o'ylab qaror qabul qilishini biz tushunib anglab yetib turibmiz. Demak, O'zbekiston qanday qabul qilishdan qat'i nazar, u bizning milliy manfaatlarimizdan birinchi navbatda kelib chiqardi va bizning Milliy tiklanish demokratik partiyasining fikriga ko'ra, bugungi kunda biz oldimizda yoki u ittifoq bilan savdo sherikchilik bitimini imzolashimiz mumkin yoki kuzatuvchi sifatida maqomida kirib, keyinchalik agar mana shu o'rganishlar, iqtisodiy ikkala tomonidan o'rganilgan komissiyani xulosalariga ko'ra biz maqbul deb topsak, unga to'laqonli a'zolikni ham qo'llab-quvvatlashimiz mumkin. Xavotir elektoratda bormi? Hech qanaqa. Bizning elektoratimizda bo'lgan xavotirlarga ayrim sabab bo'lgan partiyalarimiz rahbarlarining bayonotlari bo'lgan, lekin men shaxsan mana shu integratsiya munosabatlarini ilmiy o'rgangan partiya faoli sifatida shuni aytmoqchimanki, bunday xavotirlarga kelgusi o'rin yo'q. Rahmat, bizda juda oz vaqt qolyapti. Marhamat. Xavotir bormi yo'qmi? Xavotir yo'q. Xalq demokratik partiyasi elektoratiga bu integratsiya u bizning manfaatlarimizga javob beradi, lekin albatta bu masala o'rganilishi, boyga etilgan ijobiy va salbiy holatlarning oldi albatta olinadi. Integratsiyadan bizning elektorat yutadi. O'zbekistondagi partiyani nuqtai nazari va pozitsiyasi aniq. Hamkorlik bu integratsiya, hamkorlik va birgalikda ekologik va boshqa masalalarni yechish bu bitta yagona yo'l. Rahmat, bizning vaqtimiz tugab boryapti. Ilhom To'ychiyevich, sizga alohida tashakkurimizni bildiramiz va ko'p tajribali diplomat sifatida siz reglamentlar asosida gapirgansiz. Sizda bir daqiqa vaqt bor. O'zbekiston tashqi siyosati haqida o'zingizni ham vazir o'rinbosari sifatida ham O'zbekiston fuqarosi sifatida o'zingizni ichki kechinmalaringizni bir daqiqada aytishingiz mumkin. Siz qaysi yo'nalishlarda o'zgarishlarni sezdingiz o'zingiz? Mana oshig'ini aytsam, mana bundan 10 yil oldin ham shu tashqi ishlar vazirining birinchi ma'muri edim. Umuman hammasi bo'lib 10 yil mana shu lavozimda ishladim men. Men aytgan joy davlat idorasi elchi bo'ldim. Men avvalambor ana shu yillardan o'tib mana shu kunga kelganimga Xudoga shukr qilaman. Xursandman. Shunday bir ochiqlik siyosatida qatnashish bizga nasib etyapti. Shuni biz hozir amalga oshiryapmiz. Davlatimiz rahbarlari rahbarligida, prezidentimiz rahbarligida. Shuning uchun shundan biz xursandmiz. Albatta, biz oldimizda turib juda katta nimalar turibdi, vazifalar turibdi kelajakda. Bu siyosatni ochiqlik siyosatini davom ettirish, mana MDH davlatlariga raislik qilyapmiz, tashkilotlarga yana kelga Shanghay hamkorlik tashkiloti 22-yil raislik qilyapmiz. Turk tillar kengashiga kirdik. Juda oldimizda katta
tadbirlar turdi. Mana shu tadbirlarda biz ishtirok etishimizdan xursandmiz, lekin albatta biz mana shu davlatimizni rahbarining siyosatini oldinga surishga biz bor kuchimizni aytmaymiz. Shu bilasiz, mana tashqi siyosatda davlat rahbari belgilaydi. Tashqi ishlar vazirligi bu mana shu tashqi siyosatni olib borish mexanizmi. Mana shu mexanizmda ishtirok etganimdan men xursandman. Rahmat, hurmatli teletomoshabinlar, aziz xalqaro press klub ishtirokchilari, bugun ham juda muhim mavzu tahlil qilindi, hech narsa yashirilmadi. 3 yil davomida O'zbekiston qanday o'zgarganligi, odamlarimizni dunyoqarashi qanday o'zgarayotgani, umuman tashqi siyosatda eng muhim yangiliklar bugun hukumat a'zolari, partiya a'zosi, hukumat partiya vakillari tomonidan aytildi. Albatta, bahs munozara davom etadi. Har kimning o'z bu yo'nalish bo'yicha fikri bor va bir narsani aytish kerak ediki, mana bu tribuna bugun investitsiya va tashqi savdo vazirligi mutasaddilari uchun edi. Bizga xabar berishcha, ularni reglamentida bugun juda tig'iz vazifalar ko'p. Dushanba kuni ushbu tribunada investitsiya va savdo vazirligining mutasaddilarini kutamiz va Markaz saylov komissiyasi xalqaro matbuot markazi xalqaro press-klubning press-coffee formati orqali dushanba kuni O'zbekistonning investitsiyaviy jozibadorligi mavzusini tahlil qiladi. Biz doim sizga ochiqmiz. Taklif va mulohazalaringizni kutamiz. Jonli efirlarda ko'rishguncha xayr. O'zbekiston 24 yoshlar telekanali, yoshlar radio kanali, O'zbekiston 24 radio kanali va ushbu efirni O'zbekiston kanali ham takroran namoyish etadi. Hamkorlarimizga tashakkur bildiramiz. Ko'rishguncha xayr, omon bo'ling. Ilhom To'ychiyevich, katta rahmat.